بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة على حبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم وإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول <imkuntum> ahir, <imk> uh, aziz qadrdonlar bugun siz uh, do'stlarimiz birodarlarimiz bilan aka ukalar opa singillar ota onalar bilan navbatdagi hadis prinsiplari hadisni ahamiyati to'g'risidagi mavzuyimizni davom ettiramiz bu mavzu e, har doim dolzarb mavzu sifatida e'tibor qaratilgan nabiy sollallohu alayhi vasallamga qur'on oyatlari nozil bo'lar ekan uning shakli shamoyili qay tarzda nozil bo'lganligi nima asosda nima voqeaning ustiga nozil bo'lganligi to'g'risida e, har doim mavzuni e, mohiyatini Iı, hadis orqali ochib berilgan buni ba'zan siyrat deb atalgan bo'lsa ba'zan tarix deb nomlangan bo'lsa ba'zan bu hodisalar bu voqealar sunnati saniya nomi bilan ham mashhur bo'lgan hadislarni ya'ni islom dinining manbalaridan biri qur'oni karimdan keyingi o'rinda hadisi shariflar manba sifatida turishligi bu ya'ni prinsipial jihatdan ya'ni uslubiy jihatdan lozim shart agar hadisi shariflarni islomning manbasi sifatida qaralmasa islomga tana toshi otish imkoniyati kengayib ketadi va islomning dushmanlari bo'lgan islomga tana toshini otib uni tanqid qilishlikka ya'ni tuhmat qilishlikka bel bog'lagan dushman odatda hadisi shariflarni qoralash uchun o'zlarining shaxsiy faoliyatlarida uslubiy harakatlarida hadislarga tana toshlarini otishgan sahobalar ichida eng ko'p ta'na qilgan ya'ni mustashriqlar tomonidan islom dushmanlari tomonidan ta'na qilingan shaxslardan biri abu hurayra roziyallohu taolo anhu nimaga abu hurayraga ko'p tana qilishadi nima asosda ular arab tilini o'rganib islom olamiga e, kirib musulmonlar ichida hattoki e, arab diyorlariga borib yashab ularni ichida E, o'rganib keyin uylariga borib o'zlarini e, diyorlariga borib kitoblar yozishgan bu kitoblarda islomga bo'lgan tanalar uchun nimalar qila olamiz degan e, masalani o'rtaga tashlashgan va bu, bu masalaning yechimida hadislarga tana qilishlik uchun alohida uslubiyat e, ishlab chiqishgan yani ana shu uslubiyatlarni ichida eng ko'p tana abu hurayra roziyallohu taolo anhuga qilingan ular e, haligi qorong'ida o'tin teruvchi odamga o'xshab qo'llariga nimaiki ilinsa olib abu hurayraga roziyallohu anhuga tana qilishgan tuhmat qilishgan abu hurayra roziyallohu talo anhu besh mingdan oshiq besh ming yetti yuzga yaqin hadis rivoyat qilgan zot nabiy sollallohu alayhi vasallam bilan birga yigirma to'qqiz oy yashagan u kishining xizmatlarini qilgan hatto shunday hadislarni rivoyat qilganda mashhur sahobalar oysha onamizga o'xshagan hadrati umarga o'xshagan katta dinga g'ami bor tashvishi bor muhofaza uchun jonini tika oladigan sahobalar abu xurayra roziyallohu anhuga nimaga bunaqa hadislarni rivoyat qilyapsan deb tana qilishgan paytida isbotlab bergan osha onamizga aytgan siz uyingizda zebi ziynat bilan o'zingizga qarash bilan ovora bo'lganingizda man rasulullohdan hadis eshitganman tijoratchilar siz tijorat bilan mashg'ul bo'lganingizda man suffada o'tirib olib rasululloh sallallohu alayhi vasallamni so'zlarini yodlaganman payg'ambar alayhisalotu vassalomning hadislarini esdan chiqarish tashvishi meni qiynagan paytida payg'ambarimizdan duo olish imkoniyati bo'lgan zahoti ya rasululloh haqqimga duo qiling dedim hadislarni esdan chiqarmayng dedim bir kiyimlarini o'sha yelkalariga boshlariga kiyib yuradigan materialni berib olib kel dedilar zam zam suvga yoki qandaydir suvga botirdilar va uni payg'ambar alayhissalotu vassalom dam solib abu hurayrnin kurayra roziyallohu anhuning ko'ksiga bosdilar duo qildilar ana o'shandan keyin rasululloh nimaiki gapirgan bo'lsalar eshitgan bo'lsam esimdan chiqarmadim dedi nabiy sollallohu alayhi vasallamning hadislarini eshitib esidan chiqarmaslik bilan faxrlangan zotlar ichida bittasi abu xurayra islom ummatining dinini yod olish ustiga bino qildi olloh taolo yozma shakl keyin paydo bo'ldi hamma narsada hatto qur'on ham dastlab yozma shaklning ustiga qurilgani yo'q islom ummati yod ustida bir narsani yodlash asosiga e, bino qilgan edi yod olishlikni o'ziga xos xususiyatlari e, bor edi arablar maqtanishi kerak bo'lgan narsalar ichida yoddan bilishi mumkin bo'lgan narsalar bilan maqtanishardi arablarni maqtanadigan narsalari ko'p edi masalan she'riyat bilan maqtanardi ular masalan avl ajdodlarini sanab katta katta silsilalarni bog'lab berish bilan maqtanardi nasab ilmi bor edi ularda nasab ilmi she'riyatdan avvalgi suhbatlarda aytdim she'riyatdan ular shu darajada qobiliyatli edilarki bir birini tanqid qilishlikda misli ko'rilmagan adabiy badiiy janrlarni o'rtaga qo'yishdi adabiy badiiy janr har doim tanqidga ochiq bo'ladi do'stlar va adabiyotshunos o'zini atrofida o'zi teng ko'rgan o'zi e, munosib bilgan e, janrni tanqid qiladi mana hozirgi kunda juda e, ijtimoiy tarmoqda ziyolilar orasida aktual bo'lib turgan bir mavzu bor akrom malik abdulla qodiriyni tanqid qilibdi qo'shsino ichida man keyin post qo'ydim akrom malik o'zi kim birinchisi so'roq ikkinchisiga yozdim abdulla qodiriy o'zi terikchi teri kim undoq qo'ydimi yani abdulla qodiriy kim u abdulla qodiriyni e, tanqid qilinaveradi tosh otilaveradiyu tosh otgan odamlarni o'zini boshi yoriladi abdulla qodiriy o'rtaga qo'ygan badiiy adabiyotida e, boshqalarni o'rinli tanqidini qabul qiladida lekin o'rinsiz tanqidlarga nazar qilmaydi nima uchun buni aytyapman adabiy janrda har doim tanqid munaqqid tanqidchi ustun e, saviyada bo'lgan ustun hech yo'q teng saviyada bo'lgan ustun saviya yoki teng saviya bo'lsa tanqidi tanqid deb qabul qilingan avval aytdim ukaz bozorida o'sha şey, nabiy sallallohu alayhi vasallamning shoirlari bor edi hasson ibn sabit roziyallohu anhu dastlab boshida musulmon bo'lmaganlar keyin musulmon bo'lganlar she'r san'atida badiiy adabiyot san'atida misli ko'rilmagan kishi bo'lgan ukoz bozorida hali payg'ambarlik risolat kelmasdan oldin she'riyat musobaqalari uyushtirilardi shoirlar ukoz bozorida o'sha xalqada hasson ibn sobitni ko'rishsa qo'l ko'tarishardi bu yil ham musobaqa hassonning g'olibiyatiga o'tib ketdi deyishardi yengilishardi hassonni ajoyib sherlari bor hasson roziyallohu anhuni payg'ambar alayhissalotu vassalomni maqtab aytgan she'rlari bor nima degandegan qarang ajoyib bir o'xshatish men o'zimni she'rlarim orqali rasulullohni muhammad alayhi alayhissalomni maqtayotganim yo'q balki u kishining ismlarini o'zimning sherimni ichiga kirgizib sherimni maqtab olyapman rasulullohni ismlari bilan degan shu odam hanso roziyallohu anha ayol kishi bu kishi hanso keyinchalik ki musulmon bo'lgan o'sha dastlab ukoz bozorida hali payg'ambarlik kelmasdan she'r musobaqalari bo'lganda bu o'zini akasi to'g'risida aytgan she'ri juda mashhur bo'lib ketadi odamlar aytadiki hanso bu yil hason sba raqib bu buni ham sherini tinglash kerak majlisda o'tirishgan paytida she'r aytadi she'r aytganda hamma qarsak choladi aytadiki hasson bu yil g'olib bo'lsa kerak e, hanso roziyallohu anhu ha. hasson aytadiki yo'q men undan yaxshi aytaman ayt deyishadi ikki qator she'r aytadi hasson sobit hansoni oldida ikki qator she'rni eshitib hanso sakkizta xato topadi ya'ni bu jumlani o'rniga mana buni ishlatsangiz bu kalimaning o'rniga mana buni ishlatsak jamni o'rniga birlik birlikni o'rniga jam ishlatsangiz yaxshiroq bo'lardi deydi duhoni o'rniga dujay to'g'ri kelardi de deydi hasson boshini egadi buni nima uchun aytyapman adabiy janrda qarshingizda ya'ni butun boshli mamlakatning g'olibi da'vogar g'oliblikka davogar turibdi uni tanqid qilyaptimi odam qur'on nozil bo'lar ekan albatta tanqid qilishlikka imkoniyat bor edi ularda qur'on nozil bo'lgandan keyin ulamolar aytadi siyrat kitoblarida hanso qur'on oyatlari nozil bo'lishni boshlagandan keyin sher yozishni to'xtatgan yozmagan nimaga so'z qur'onniki deyishgan payg'ambar alayhi alayhissalotu Hassan ibn Sabitga o'zlari aytganlar yoz she'r seni shering qilich tiling qilich deganlar dushmanga qarshi san sher e, bilan mujodila qilasan deganlar mana shu badi janr e, rivojlanar ekan islom ummatini payg'ambar alayhi alayhissalotu vassalomdan eshitayotgan qur'on oyatlari hadisi shariflarga e'tiborsiz qolishi mumkin emas edi mustashiklar abu hurayra roziyallohu anhuni shuning uchun tanqid e, misheniga tanqid mo'ljaliga olishdi nimaga abu hurayrani qoralashsa islomning bir qismi bum bumitib yiqiladi ularni hayolida sahobalar hadisi shariflarga misli ko'rilmagan darajada ittibo qilishardi ittibo ya'ni itoat boshqa narsa do'stlar ittibo boshqa narsa ba'zi o'rinlarda alloh taolo rasulga itoatni buyuradi yuqorida o'qigan oyatimiz "Ya yaama ati ulloha va atiu rasul ey iymon keltirganlar Allohga itoat qilinglar va rasulga itoat qilinglar Allohga itoat qilish va rasulga itoat qilish Qur'on karimning oyatida qayerida kelgan bo'lsa yonma yon kelgan itoatni payg'ambar alayhi alayhissalotu vassalomga İtaat kılıçlık ne Allah Teala ya büyür yaptı farz bu farz sünnet ki ilgeç er diyetken adamlar bu İslam düşmanlarının işi bu şimdi bazı orunda Allah Teala Resulullah ki itaat demez ittibanı buyurgen a'udhu billahi mineşşeytanirracim <laughs> kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni vallohu g'ofuru rohiym ayting muhammad alayhissalom ummatlarga agarollohni yaxshi ko'rsanglar fattabii manga ittibo qilinglar rasulullohga ittibo qilishlikni qur'on buyuryapti itoat nima edi rasulullohdan joriy bo'layotgan amallarga ergashish edi orqalaridan yurish edi ittibo izma iz yurishga aytiladi itoat ichida bor ittiboni ichida itoat bor lekin rasululloh qo'ygan qadamga qadamingizni qo'ysangiz o'sha şey ittibo bo'ladi qanaqa qilib rasulullohga qi ittibo qilinadi faqat qur'oniadayotgan odamlarni xiyonati hadisi shariflarga bo'layotgan xiyonatdan ko'rinib turadi rasulullohga bo'lgan ittibo izma iz rasulullohga ergashish qur'onning buyrug'i sahobalar bu oyatlarga qanaqa amal qilishgan sahoba jalillar bu oyatlarga amal qilishmaganmi qur'on amal qilish uchun nozil bo'lmaganmi a sunnat inkorchilariga bu savolni berishlikni foydasi yo'q nimaga chunki ular bu savollarga javob berish saviyasidan ancha past odamlar aqllari yetmaydi chunki ba'zi salaflar aytadi dushmanga xizmat qilishing uchun xoyin bo'lishing shartemas ahmoq bo'lsang kifoya degan saviyasiz odam bo'lsa ya'ni nima uchun xizmat qilayotganligini biladigan saviyada bo'lmasa u dushmanga xizmat qiladi sahobalar bu oyatlarga amal qilmaganmi hey iymon keltirganlar allohga va rasuliga itoat qiling deyapti alloh taolo agar Allohni yaxshi ko'rsangiz menga ergashing deb ayting deyapti alloh taolo Menga ergashingni ma'nosi izimdan yuring degan rasulullohni izlaridan yuramiz allohga itoat o'shanda chiqadi qur'onga ergashish qay shaklda bo'ladi mana hozir chiqqan ikkita uchtasi atrofida to'planganlar alkashlar e, aqli kaltalar aksariyati saviyasiz odamlar ya'ni ularni hayot tarzlarini bilmaymizda lekin ilmiy saviyalari minus darajada yo'q ularni aldayapti ya'ni zehn kontroli degan psixologik hujum bor xuruj bor o'sha xuruj bilan aldayapti sizlar aqllisizlar aql egalarisizlar degan qur'ondagi oyatlarni burib faqat sizlar aqllisizlar u domlalar mullalar hammasi pul uchun yuradi degan qora propagandani qilyapti ular biz aqlli ekanmiz deb o'ylab ergashib yuribdi savol bermaydi o'ziga xo'p mana oyatlar turibdi ekan rasulullohga izma iz ergashish kerakligini aytyapti ekan sahobalar amal qilganmi shu oyatlarga ko'ramiz nabiy sollallohu alayhi vasallam dunyodan o'tdilar dunyodan o'tganlaridan keyin uch kun mobaynida o'rnilariga xalifa saylanishi kerak edi xalifa masalasi ham do'stlar payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ochiq oydin o'zlari tayinlab ketgan ish emas edi ishtihot maydoniga qolgan edi hozir hizbit tahrir degan jamoat paydo bo'lib olgan ellik uchinchi yildan beri islom ummatiga faqat tashvish keltiryapti faqat islom ummatidagi yoshlarni boshini aylantirishyapti şey ularni o'sha dushmanga xizmat qildirishlikda ularni ahmoq qilib kelyapti hozirgacha payg'ambar alayhissalotu vassalom o'zlaridan keyin xalifa tayinlashlik masalasiga ochiq oydin yo'llarni ko'rsatmaganlar 3 kun orasida o'sha bani sadiya xonadonida abu bakr siddiq radhiyallohu anhu ni xalifa qilib saylangandan keyin abu bakr siddiq roziyallohu anhuni birinchi qilgan ishlari nima bo'ldi nabiy sollallohu alayhi vasallamning eng oxirgi qarorlarini amalga oshirish bo'ldi sunnatga ergashish u qaror nima edi payg'ambar alayhissalotu vassalom usama ibn zayd roziyallohu anhuni katta bitta qo'shinga qo'mondon qilib vizantiya va atrofdagi ba'zi nasroniy bo'lgan E, sarkash qavmlarga e, sarriya qilib jo'natayotgandilar usama aytadi payg'ambar alayhi alayhissalotu vassalom meni chaqirdilar askarga qo'mondon qilib tayinladilar va askarlarini ichida husama 16 yosh ba'zi rivoyatda 18, ba'zida 19. 20 ga kirib kirmagan bolani askariy quvvatning qo'mondoni qilib tayinlayaptilar payg'ambar alayhi alayhissalotu vassalom askarlarni ichida abu bakr bor umar bor usmon bor katta katta sahobalarni e, ya'ni u kishining qo'l ostiga beryapti usammani qo'mondon qilib jo'natyaptilar tayyor bo'ldim qilichlarimni oldim sovutlarimni kiydim otga mindim yo'lga chiqib ketyapsan payg'ambar alayhi salatu vasallam bemor bo'lib qoldilar xabar tarqadi otdan tushdim deydilar masjidni oldiga otni bog'ladim payg'ambar alayhissalotu vassalomni oldilariga ki, kirdim deydi usama kirsam payg'ambar alayhissalotu vassalom gapira oladigan holda emaslar manga qaradilar ko'zlari bilan ishora qildilar qo'llarini ko'tardilar og'izlarida pichirlab haqqimga duo qildilar tushundimki chiq ket bor deyotgan edilar usamani askariy quvvat tashqariga chiqsin o'sha vizantiyani ba'zi sarkashlari nasroniy qavmlarning ba'zilari madinaga hujum qilishi mumkin bo'lgan g'assoniylar bor edi ularga qarshi askariy quvvat sifatida usamani jo'natdilar bemor bo'lib yotibdilar og'izlarida kalima qaytarishlikka ya'ni majollari yo'q gapirishlikka majollari yo'q qo'llarini ko'tarib pichirlab duo qildilar usamaga chiq dedilar go'yoki usama aytdiki bildimki askariy quvvat davom etishi kerak otga mindim deydilar ming tashvish ming g'am bilan <coughs> rasulullohni bemor holda tashab madinadan chiqa boshladim deydilar chiqmasimdan turib madinada qichqiriq boshlandi nabiy sallallohu alayhi va ve sallam vafot etdilar madina ahli aza ga tushdi dod deyishdi qaytdim deydi usama orqaga qaytdi abu bakr siddiq roziyallohu anhu uch kun ichida halifa bo'ldilar birinchi qilgan ishlari usamini chaqirdilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam qaror qilgan edilar seni askariy quvvat qilib chiqarish kerak edi chiqaraman dedilar hadrati umar roziyallohu anhu aytgandilar ey abu bakir payg'ambar alayhissalotu vassalom bemor edilar bemorliklarida balki bu gapni gapirgandirlar deganda de, alloh taolo payg'ambarning nutqiga vahiydan boshqa narsani joriy qilmaydidedi abu bakr siddiq roziyallohu anhu payg'ambar nafsidan havosidan nutq qilmaydi payg'ambar nimaiki gapirgan bo'lsa u vahiy bo'ladi dinga oid ijtimoiy siyosiy voqeaga oid hodisa usamani chiqaraman dedilar chunki qaranglar payg'ambar alayhi salatu vasallam vafot etdilar madinada asosiy musulmonlar atrof chekkada murtadlar bor islomga qarshi dushman bor har kim ko'z qarash qilib turibdi hujum qilish ehtimoli bor chunki asosiy qo'mondon dunyodan o'tdi imom vafot etdi endi madinaga hujum ehtimoli bor abu bakr siddiq roziyallohu anhu siyosiy holatga go'yo ko'rinishidan qarshi bo'lsada rasulullohning sunnatlariga ergashyapti nimaga qur'ondagi oyatga amal in kuntum fattabi'uni qilaroqollohni yaxshi ko'rsangiz manga ittibor qiling rasulullohga ergashing degan oyatga amal qildi Oy, dushman hujum qilib qolsa hamma askarni chiqarib yuboryapsiz nima qilamiz degan gapga rasululloh aytgan gapga ergashaman dedi tagidan hikmati chiqdi Tashqardagi dushman hujum qilmoqchi bo'lib turavdi madinaga usama va uning qo'shini tashqariga kuch dushmanga qarshi chiqqanini ko'rganda madinada katta kuch bor O'shaning uchun tashqariga ham kuch chiqara olishyapti deb qo'rqishdi to'xtashdi usama ibn zaydni qo'mondon qilib vizantiyaga qarshi jangga chiqardi hatto o'zi piyoda otni yuganidan ushlagan usama ibn zayd otga mingan madinadan to chiqqunga qadar o'zi yetalab olib chiqdi abu bakr Siddiq radhiyallohu anhu bu hodisalarni ham to'qishdimi bo'ysunnat inkorchilari a bu tarixiy voqea kamol yo'ldosh aytadi kamol yo'ldosh shokizm <laughs> nima deydi e, abu hanifa ham faqat qur'on degan hadislarni olmagan faqat qur'ondan e, amal qilamiz degan desa de bitta savol beryapti mana shu e, informatsiyani qayerdan olyapsiz desa tarixiy manbalardan deydi <laughs> faqat qur'on derkansan tarixiy manbalarni nimaga hukm sifatida olyapsan abu hanifaga hukm o'qiyapsan san u kishini faqat qur'onga ergashgan deyapsan qur'onda bormi u gaping desa yo'q qayerdan olgan tarixiy manbadan nimaga tarixiy manbadan e, hukm olyapsan bo'lmas kerak edi desangiz aylantiraveradi ya'ni aqli zaif odamlar bu hodisalar tarix siyrat asarlarda juda mashhur hodisalar vizantiyada Zayt ibn horisa ya'ni usami ibn zaydni dadasi qo'mondon o'laroq jangga qatnashgan edi shahid bo'lgan edi jafar ibn abu tolib roziyallohu anhu jangda Zayt ibn horisadan keyin bayroq'ini qo'lga olgan qo'mondon bo'lgan edi shahid bo'lib jannatga uchgan inson edi ibn ravoha bu jafar e, ibn abi tolibdan keyin bayroqni olgan edi u ham shahid bo'lgan edi mana shuning qasosi o'laroq usamani payg'ambar alayhissalotu vassalom bizdan taga qarshi sarriya qo'mondoni qilib jo'natgandilar abu bakr sidiq roziyallohu anhu nima qilyaptilar unga amal qilyaptilar nimaga qur'onda rasulullohga ergashing degan oyat turibdi atrofda musaylamatul kazzob bor payg'ambarlik davosini qilgan payg'ambar alayhi alayhissalotu vassalomga e, fursat kutib o'tiribdi hujum qilaman deb turibdi de. payg'ambarlik davosini qilgan Aswadul Ansi degan payg'ambarlik davosini qilgan odam bor bu ham atrofiga odam to'plab turibdi shu xatarlarni ko'ra bila turib rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oxirgi qarorlari qur'onda usamaning askar sifatida tashqariga chiqarishlik buyrug'i yo'q rasulullohni sunnatlarida turibdi bu sunnatni ko'rib abu bakr siddiq roziyallohu anhuni birinchi qilgan ishi xalifa bo'lgan zahoti usamani askar qilib yani, ki jo'natdi mana qur'onga amal qilish sunnatga amal qilish orqali bo'lishini sahobalar bilardi nimaga desa chunki qur'onga ergashish sunnat orqali bo'lishini sahobalar yaxshi tushunishardi sunnatga ergashish iymon masalasi ekanini ular yaxshi bilardi iymon masalasi birodarlar kimki kimda kim ki, manga kim kim, qur'on yetadi desa sunnat kerak emas desa u odamni musulmon deb bo'lmaydi iymon masalasini o'rtasidan bo'lib yarmiga iymon keltiraman degan gap bu o'rtasidan bo'la olmaydida de, lekin uni davosi shu u davosi bilan o'zi dindan chiqadi u odam abu bakr siddiq roziyallohu anhu ko'ngli bo'sh odam edi nabiy sollallohu alayhi vasallam bemor bo'lib turganlarida namozga chiqa olmadilar harakat qildilar hushlaridan ketadi harakat qildilar o'zlariga keladi namozga chiqaolmayaptilar xifton namoziga keyin aytdilarki abu bakrga aytinglar namozni o'qib bersin dedilar oysha onamiz ya rasulalloh dadamni ko'ngli bo'sh siz yo'qligingizda ya'ni mehrobda tursa yig'labyuboradi dedi deganda chekkaro tur dedilar abu bakrga aytinglar iymom bo'lsin ko'ngli bo'sh odam edi nabiy sollallohu alayhi vasallam uchun jonini fido qila oladigan zotlar edi bular masalani mohiyatiga e'tibor beringlar sunnatning naqadar ustun ekanligini e, isboti uchun dalillar bular nozik dalillar buni zehni toza odam ziyoli aqli raso odam tushunadi payg'ambar alayhialotu vassalom uchun jonini fido qilgan odam g'orda birga

fotima haqida nimaiki yaxshilik qo'llaridan kelsa o'shani qilishga tayyorlar fotimatu zahro alayhissalom kelib ey abu bakr manga dedilar payg'ambar alayhissalotu vassalomdan qolgan merosni bering dedi tasavvur qiling abu bakr siddiq roziyallohu anhu eng suyukli do'stlarini maslakdoshlarini rasululloh sollallohu alayhi vasallamni yo'qotdilar O kishining qizlari kelib meros so'rayapti siz eng yaqin do'stingizni qizi kelib sizdan yordam so'rasa berasiz siz berasiz Men beraman abu bakr bermaydimi berish kerak emasmi insonning o'ziga qo'yib bersa berish kerak abu bakr aytadilarki boshimga bir gurzu bilan urganday bo'ldi deydilar chunki merosni berishda muammo yo'q merosni berib bo'lmasligi haqida hadis bor ey fotima dedilar payg'ambarlardan qolgan narsalar sadaqa siz ahli baytsiz sadaqa yeyolmaysiz sizga sa meros qilib berolmayman dedilar rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan qolgan meros <laughs> sadaqa dedilar nimaga bermadilar hadisga ergashganlari uchun sunnat inkorchilari shuni hodisani e, loylab qoralab abu bakr siddiq roziyallohu anhuni zolimga chiqarib hatto anavi bobomurod degani chiqib nima dedi alini xalifa bo'lish imkoniyati o'sha bog' qolgan merosdan moliyaviy imkoniyati bor edi o'sha imkoniyatni olib qo'yishdi deyapti tasavvurni qalang hazrati ali fotimani molidan olib foydalanar ekan o'zi bobomurod abdulloh xotinini qizini e, e, singlisini e, suratdan foydalanib siyosiy karyera qilgan odamlarda o'shunaqa tasavvur qiladi ular fikriy tasavvuri buzuq odamlar fikriy tasavvuri buzuq o'sha buzuq bo'lganligi uchun abu bakr siddiq roziyallohu anhu haqlarida buzuq fikrga boradi ali haqlarida buzuq fikrga boradi alimish <laughs> u alini xalifa bo'lishligida iqtisodiy yo'nalishni kesib qo'ygan emish hadrati abu bakr bilan umar roziyallohu anhu kelishib olib alini bog'ini olib qo'yamiz degans iymon ko'zi bilan qarasangiz hadrati abu bakr siddiq roziyallohu anhu fotima onamizga nimaiki yordam bo'lsa tayyor lekin hadisga ko'ra sadoqat yemaydi ular mumkin emas buni biladi hamma ha buxoriy keltirgan buni rivoyatini bu muslimda ham bor bu rivoyat u rivoyatda bugundan keyin sizga qaytib gapirmayman dedi fotima onamiz shu jumla imom navoiy bu jumlaning tafsirida nima degan shialar Rafizalar fotima onamizni abu bakrga qarshi arazladi degan ma'noni ifoda qilishgan imom navoiy aytadiki yo'q sizga bugun, bugundan keyin umuman gapirmayman degani meros masalasida mavzu ochmayman degani degan sharhda de keltiradi ulamolar al hosil mavzu abu bakr siddiq radhiyallohu anhu o'zining ya'ni rifqiga qalbidagi yumshoq hissiyotiga qarshi yurib hadisga amal qildi nimaga fattabiuni oyatiga amal qilardi sahobalar tarikan ma kana yaf'aluhu rasululloh sollalohu dedi sizga meros bermayman chunki meros payg'ambarlar qoldirmaydi payg'ambarlar qoldirgan narsa hammasi sadaqa man rasulullohdan eshitgan narsalarimning teskarisini qilishim mumkin emas dedi rasululloh qilgan ishni tark qilishim mutlaqo mumkin emas dedi shuning uchun sizga meros bermayman dedi chunki meros yo'q yana abu bakr siddiq roziyallohu anhuni sunnatga ergashish to'g'risidagi hasosiyatiga misol payg'ambar alayhissalotu vassalom dunyodan o'tgan zahotlari madinaning atrofida chekka vodiy deyiladi vodiylarda arab qabilalaridan ba'zilari zakotni inkor qilishni boshlashdi zakot bermaymiz zakot deyishdi soliqqa o'xshagan narsa payg'ambar o'tdi dunyodan zakotni payg'ambarga berardik endi zakot bermaymiz deyishdi hadrati abu bakr Siddiq radhiyallohu anhu ularga qarshi jihod e'lon qildi hadrati umar radhiyallohu anhu kelib ey abu bakr axir ular la ilaha illalloh deydiku nimaga ularga qarshi jang e'lon qilyapsiz axir payg'ambar alayhi salatu va salomdan nah, hadis bor Umirtu, bu mutawatir hadis bu Umirtu an an-nas uqatil an uqatila hatta yashhadu la ilaha illa Alloh va va yuqimus al sala al-hadis. Ah, al payg'ambar alayhi al salatu alayhissalotu vassalom aytdilarki odamlar bilan hatto ular Allohdan o'zga iloh yo'qligiga guvohlik bergunlaricha namozni ado qilgunlaricha zakotni ado qilgunlaricha urushishlikka buyurildim dedilar va <laughs> va iza zalika minni illa va dedilar agar bularni qilsalar shahodat kalimasini aytsalar namozlarini o'qisalar a zakotlarini bersalar va islomning haqqidan boshqa narsaga tajovuz qilmasalar ularni hisobini Allohga topshiraman bizdan o'zlarini qonlarini mollarini omonda saqlagan bo'ladilar rasulullohni hadislari shu hadisni aytdi hadrati umar ular la ilaha illalloh deydilarku nimaga ularga qarshi urushyapsiz dedi deganda abu bakr aytdilarki la ufarriqu bayna solati va zakat dedilar hech qachon namoz bilan zakotni o'rtasini ajratmayman dedilar namoz o'qigan odam zakot beradi zakot bergan odam namoz o'qiydi namoz o'qiyman zakot kerak emas desa bo'lmaydi bu yerda yana bitta masala bor namoz o'qimagan odam gunohkor bo'ladi namoz farz farzemas degan odam kofir bo'ladi islomga tajovuz qilayotgan bo'ladi zakot bermagan odam gunohkor bo'ladi zakot berish emas farz emas desa kofir bo'ladi mana shuni aytdi abu bakr siddiq roziyallohu anhu ular arabdagi arobiylar qabilalar zakot farz emas deyishni boshlashgan edi shuning uchun abu bakr aytdilarki hadisga amal qilaman dedilar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hadislerine ki amal kılaman, namaz bulan zakatının ortasını acırat meymen dediler. Yine bir kança misallar kilitleşim mümkün. Mesela Hazreti Umar radıyallahu anhu hu. Hadiski amal kılıçları doğrusundaki hadiselerden bazıları. Sahib ibn Yazid, Abdullah ibn Ummu Mektum, savban roziyallohu anhular faqir sahobalar edi bular ahli sufay edi ba'zilarini uyi bor ba'zilari ahli suffay edi kambag'al faqir odamlar edi payg'ambar alayhissalotu vassalom bir kuni aytdilar hech kimdan hech narsa so'ramayman deb va'da bergin sanga jannatni va'dasini beraman dedilar bular rasululloh sollallohu alayhi vasallamga bay'at qilar ekan hech kimdan hech narsa so'ramaymiz deb bay'at qilishdi va bu so'ramasliklarini hayotda isbotladilar ham savba roziyallohu anhu otda ketyaptilar qo'llaridagi qamchilari tushib ketdi orqadan piyoda kelayotgan odamlar ham bor otda qaytib kelib o'zlari tushib qamchini qo'llari bilan olganlarida odamlar aytdi ey savban bir og'iz bizga aytsangiz qamchingizni olib berardik deganda man rasululloh sollallohu alayhi vasallamga va'da berganman insoniyatdan hech narsa so'ramaslikka so'ramayman dedlar soib roziyallohu anhu soib ibn yazid shunaqa sahoba shu kishiga hadrati umar roziyallohu anhu pul berdilar buni ol dedilar olganda soyib aytdiki man dedi rasulullohga va'da berganman hech kimdan hech narsa so'ramayman ومن مسلمان بولر من اسلامم ارقالي قندا پل بلطا بيش نياتم ديندا ديد ديان دي دا حضرة خذه فتموله فتصدق به وما جاءك من هذا المال وانت غير مشرف ولا سائل فخذه Yani la ol bu molni dedilar uni o'zingga saqlab qo'ysang ham mayli sadaqat qilorsang ham mayli agar sanga bir mol kelsa san u molni o'zing so'ramayotgan bo'lsang o'zi kelyapti san so'ramading o'zi beryapti bir odam sanga uni olaver buni zarari yo'q dedilar hadrati Amr ibn osr roziyallohu anhu ham musulmon bo'lgan paytlarida payg'ambar alayhissalotu vassalom unga pul berganlar pul bersalar yo rasululloh man pul uchun musulmon bo'lmadim degan deganda de olaver buni sadaqat qilasan xohlasang mol qilasan xohlasang ishlatasan deganlar ozin o'zing so'rashligingda tilamchilik bor o'zing so'rashligingda seni obro'yingga e, yuzingni suviga ta'siri bor uni o'shaning uchun tilamchilik qilmasdan turib sanga kimdir pul beradigan bo'lsa olaver dedilar rasulullohga va'da bergan odamlar yana rasulullohdan hadis eshitgan zahoti amal qilyapti hozir artistlar e, haqida gap ketadi artistlar 5000 ming dollar deb qo'yadi e, o'n uch ming dollar ekan ba'zi primadonalari masalan samarqandga borib to'y o'tkazsa 15000 besh ming dollar olar kan misol uchun domlalarni gapiryapti ba'zilar man hayotim mobaynida guvoh bo'lmadim guvohi bo'lgan bo'lsa aytsin domlalarni amri ma'rufga borishligini qandaydir e, stavkasi yo'q bersa oladi bermasa ketaveradi bersa olishligi mana mana bu hadis bilan hadrati umarni tavsiyasi bilan qur'oni karimda ham bunga o'xshagan oyatlar bor

haqlariga duo qil fasolli va solli alayhim haqlariga duo qil inna seni duoying ularga taskin bo'ladi ahli ilmlarni duosini olib ular so'ramasa qo'liga pul berib cho'ntagiga pul solib qo'ysa qur'onni qaysi oyatiga zid bu qani bu yerda o'zini xor qilish

E, betini yuvishni bilmaydigan uchta e, to'rtta sassiq odamlar sunnat kerak emas deb yengil aytib olyapti sunnat iymon masalasi birodarlar hadrati umar roziyallohu anhu o'zlarini bir fikrlarini gapirsalar kimdir u zotga bu haqida hadis bor desa o'sha zahoti tormuz bosardilar to'xtardilar fikrlaridan qaytardilar oyatni mabodo tushunishda çün, hadis shariflarini eshitishlikda bo'lgan u kishining xassosliklari e, tarixda zarbur masal qilinadi abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhu Hazrat umar radhiyallohu anhu ni uylariga kelib taqillatdi. hadis rivoyat qilar ekan uni tekshirish masalasida ham bularning bularning ya'ni hadrati umar roziyallohu anhuga o'xshagan sahobalarning ya'ni jiddiyati o'ta muhim edi qattiq turishardi xohlagan odam hadis deb gapirib ketaverishligi din bu do'stlar hozir hayronmiz biz man eshitgan edimda domlalar ani bobomurod abdulla aytyapti de, buxoriyda otaning aybiga bola javobgar degan de, hadis bor deyapti de. qo'rqmasdan yolg'on qo'rqmasdan buxoriyga ye tuhmat qilyapti kamol yo'ldosh undan so'rayapti buxoriyni qayerda bor keltiresa bor uni siz bilasiz deyapti aylantirishni qarang qochib ketishga harakat qilishni qarang kamol kalin. yo'ldosh ham bilmaydida man bilaman buxoriyda o'sha hadis yo'qligini yo'qligini bilganim uchun sandan so'rayapman qani buxoriyda bunaqa hadis tekshirmasdan turib buxoriyga nimani tuhmat qilsam o'tib ketaveradi deb o'ylaysanmi bizni ummatga o'sha sahobalar o'rgatdi hadislar tekshirish kriteriyalarini to'xta qayerdan gapiryapsan deyishdi abu muso ash'ariy roziyallohu anhu keladilar hadrati umar roziyallohu anhuni eshigini taqillatdilar bir marta chaqirdi ist deydi arab tilida izn so'rash bir marta izn so'radilar hech kim javob bermadi yana izn so'radilar hech kim javob bermadi yana izn so'radilar hech kim javob bermadi qaytib ketdilar hadrati umar chiqdilar chiqsalar ketyapti vo to'xta dedilar nimaga qaytib ketyapsan man dedi abu muso nabiy sollallohu alayhi vasallamdan eshitganman bir uyga uch marta izn so'rang agar izn berilmasa qayting deganlar dedi shunda yoqasidan ushladilar hey abu muso man bu hadisni eshitmaganman dedilar agar shu aytgan gapingga guvoh san eshitgan hadisni aynan eshitgan odam topib bermasang jazolayman dedilar abu Musa rangilari oqardi hadrati umarning jiddiyatini biladi u birga keldilar masjidga masjidga kelsaa odamlar o'tiribdi abu Musa aytdilar ey haloyiq man payg'ambar alayhissalotu vassalomdan bir eshikni uch marta izin so'rang agar izn berilmasa qaytib keting degan hadisni eshitganman sizlarni ichinglarda bu hadisni eshitgan bormi meni qutqaringlar dedi muhammad ibn maslama jonim fido bo'lsin yaxshi ko'raman shu sahobani kab ibn ashraf la'natulloh alayhni qatl qilgan rasululloh sollallohu alayhi vasallamga tili bilan ozor berayotgan o'sha paytning jaku ibn tezagini jazosini e, bergan odam muhammad ibn maslama o'rnidan turdi ey umar abu Musa aytgan jumlani kalima kalimasiga rasulullohdan eshitganman dedi shunda Hazrat umar ki, ey abu Musa" dedilar "Men seni muttaham demoqchi emasman seni hadis to'qiding demoqchi emasman lekin hadisni hamma xohlagan shaklda gapiraverishligiga qarshiman o'shaning uchun man seni imtihon qildim dedilar hadisni tekshirish kerak do'stlar sahobalar bu ishni qilishdi hadisga amal qilishda bunaqa kriteriyalarni qo'yishdi <laughs> hazrati umar roziyallohu anhu bir kuni masjidga kelsalar masjidda asr namozidan keyin zayd ibn xolidinl juhaniy degan sahoba bor roziyallohu anhu asr namozidan keyin nafl namoz o'qiyapti hamma o'qib bo'lgan u adam asrdan keyin namoz o'qiyapti shart yoqasiga yopishdilar hey zayib asrdan keyin nimaga namoz o'qiyapsan endi tasavvur qiling namoz dinni ustuni musulmon odam namozni islomning kemasi deb biladi bu kemasiz bo'lmaydi hamma ishlarimizga shu kema orqali yuramiz do'stlar bu dunyo katta bir okean bo'lsa buni ustida biz emin erkin oson suzib ketish uchun namoz bizga e, vosita bo'ladi araj bo'ladi do'stlar namozni bir rasululloh sallallohu alayhi vasallam gapiraverganlar gapiraverganlar namoz haqida misli ko'rilmagan tavsiyalar bor lekin xohlagan joyda o'qilaverishmi namoz yo'q rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'qigan va o'qi degan joyida o'qishimiz kerak o'shanda namoz ibodat bo'ladi agar rasululloh o'qimagan joyda o'qisak unda bidat Kullu bid'atin bo'ladia zalolat bo'ladia jahannam bo'ladi kunda besh vaqt namoz bor ha ha yetti vaqt qilsangiz jahannam bo'ladi chunki rasululloh qilmagan narsani qilyapsiz bid'at bo'ladi hamma o'zicha dinga narsa tiqaversa bu ham dindan deyaversa bu ham xalifalikni o'rnatish dindan desa hizbit tahrir mahmud bidat bo'ladi bu uchta odam qo'liga qurol ko'tarib olib jihod deb suriyaga ketaversa dindan desa shuni bidat bo'ladi bu din dinni muhofazasi qatta qoladi dinni sofligi qanday himoya qilinadi Zayd ibn xolidinul Juhani juhaniylardan asr namozidan keyin namoz o'qiyotgandi Hazrat umar -i kelib ushladilar ho'y dedilar "Sen san misan?" dedilar asrdan keyin namoz yo'q bu jumhurni fiqhida do'stlar jumhur ulamolar asrdan keyin nafil namoz yo'qligini aytishadi bu haqida Ummu salama roziyallohu anhodan alohida hadis bor hozir bu hadisning illatini keltiraman man zayd aytdiki ey umar dedi boshimni urib yorsangiz ham man bu namozni tark qilmayman chunki rasululloh sallallohu alayhi va sallamni asr namozidan keyin 2 rakat nafil o'qiganlarini ko'rdim dedi qadr umar to'xtadilar nimaga rasulullohdan ko'rdim degani uchun Xo'p, nimaga fuqoholar asrdan keyingi nafil namozini makruh deyishadi nimaga e, o'qimaslikni afzal deyishadi desa bu namozni asli boshqacha illati bor edi qanaqa illati ummu salama aytadilar onamiz bir kuni payg'ambar alayhissalotu vassalom menimcha qisqa kunlar küller. qish kunlari bo'lsa kerak qisqa kunlarda asr namozidan keyin ikki rakat namoz o'qidilar umu salama aytdilarki ya rasulalloh asr namozidan keyin ikki rakat namoz bormi dedi deganda payg'ambar alayhissalotu vassalom yo'q dedilar peshin namozini o'qigandan keyin peshinning ikki rakatlik sunnatini o'qimasimdan bir jamoat keldi u jamoat bilan suhbat savol javob cho'zilib ketdida va natijada asr bo'lib qoldi asr o'qigandan keyin peshinning ikki rakat sunnatini o'qiy olmagan edim shuni o'qib qo'ydim dedilar demak bu hodisa xos ekan zayt ibn holidinl juhani roziyallohu anhu salama onamiz aytgan hodisani ko'rgan balki shuning uchun u kishi asridan keyin namoz bor deb o'ylagan o'zini isti o'qiyapti lekin uning sababini illatini ummu salama onamiz aytib beryaptilar <laughs> payg'ambar <laughs> alayhissalotu vassalom tahajjudga tura olmay qolsalar kunduzi tahajjud o'qib qo'yardilar <laughs> birodarlar ibodatlarda qaysi saviyada boshlagan bo'lsangiz o'sha saviyadan orqaga tushib ketmang imkon bo'lganda sharoit bo'lganda saviyani o'stirib boringki orqaga yurmang safarga chiqqanda sunnat o'qiydimi yo'qmi deb so'rashadi o'qing iloji bo'lsa iloji bo'lsa saviyani tushirmang ibodatingizga ibodat qo'shsangiz qo'shingki bor saviyani orqaga qaytarib yubormang payg'ambar alayhissalotu vassalom demak peshinning ikki rakat sunnatini keyin asrdan keyin o'qib qo'ydilar o'sha kungi peshinni sunnati asli qazo yo'q lekin rasululloh sallallohu alayhi vasallam buni o'qib qo'ydilar xos bo'ldi bir marta bo'ldi bu hodisa balki ikki marta bo'lgandir bu hodisa bo'ldi shu bilan Jumhur aytadiki asrdan keyin namoz yo'q nimaga rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zi aslida o'qimaganlar bitta ikkita bo'ldi peshinning sunnati ma'nosida <laughs> mavzuimiz qancha bo'ldi qisqaroq bo'lgani besh minut qolibdi 1 soatga borsa yaxshi Hazrat umar radhiyallohu anhu ni pichoqladi bir majjusiy odam bor edi muozim jabalni radhiyallohu anhu ni vositasi bilan madinaga ishga kelgan edi duradgor edi ishlab yurardi josiz edi juda katta ehtimol bilan bu josiz islom dushmanlari tomonidan kiritilgan odam edi Abu abululua la'natullohi la alayh Hazrat umar radhiyallohu anhu ni namozda turganlarda pichoqlab tashladi tabiblar hadrati umarga sut ichirishdi sut ichganda pichoqlangan joylardan sut chiqib ketdi ko'rdilarki najot yo'q o'lim aniq bo'lib turibdi aytishdiki ey umar deyishdi o'zingizdan keyin o'rningizga bir xalifa tayinlab keting deyishdi hadrati umar roziyallohu anhuni oldilarida ikkita yo'l bor bittasi payg'ambar va vassalomning sunnatlari o'zlaridan keyin halifa qoldirmadilar yaniki ya'ni, yani falonchi halifa bo'lsin demadilar ikkinchi yo'l abu bakr Siddiq radhiyallohu anhu ni ishlari u kishi o'zlaridan keyin hazrati umarni halifa qilib tayinladilar odamlar aytdiki umar rasululloh sallallohu alayhi va sallamga ergashadi umar aytdiki o'zlari "Men dedi rasululloh qilmagan ishni qila olmayman" dedilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam'zi o'zlaridan keyin halifa qoldirmadilarmi ha man ham qoldirolmayman dedilar lekin meni habibim do'stim hadrati abu bakr meni halifa qilib qoldirdi tayinladi o'rta yo'l tayinlayman dedilar nima o'zimdan keyin oltita sahobani rasululloh dunyodan o'tganlarida rozi holda o'tgan oltita sahoba bor oltita sahobani sizlarga qo'yib ketaman shularni ichidan tanlab olinglar dedilar xalq keyin hadri usmon tanlagan bunda ham rasulullohga sollallohu alayhi vasallamga ergashish ya'ni tabiati turibdi nimaga bular qur'oni karimga amal qilishgan odamlar qur'on deyapti rasulullohga izma iz ergashishlikni buyuryapti sahobalar ergashgan hajarul Aswadni o'pish hodisasi bor Hazrat umar radhiyallohu anhu hajarul Aswadni oldiga kelganda ko'zlaridan shashqator yosh oqardi nimaga rasulullohni shu joyda yig'laganlarni ko'rganman derdi hajarul Aswadni oldiga kelganda yig'lash kerak agar yig'i kelsa o'zingiz majburlab soxtakorligi bilan emas yig'lash qalb yumshaydigan joy lekin toshni o'pish masalasiga kelganda ey tosh dedilar sen sen oddiy tozsan na foyda bermaysan va na zarar bera olmaysan seni rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'pkanlarini ko'rmaganimdaydi o'pmas edim dedi nimaga hadrati umar rasulullohga ergashishlik iymon masalasi ekanini o'rtaga qo'yyaptilar oson gap sunnatga kerak ki, emas qur'on deyish go'yoki jozibali gap u odamlar sizlarga ba'zilari talqin qilyapti uni gapiga quloq surib yurgan odamlar aslida tagida hiyla bor sunnat keraks emas degan ekan deyara ekan kamol yo'ldosh qur'onning ma'nosini man aytaman manga ergash demoqchi sunnat kerak emas deyar ekan bobomurod abdulla siyosiy maslagi uchun qur'onni o'ziga ishlatmoqchi dinfurushlik qilmoqchi chala mullalik qilmoqchi chala mullaligi aniq bo'lardi qur'onni an to'g'ri o'qiy olmaydi arab tilini yaxshi bilmaydi hadislardan bexabar qur'on ma'nolaridan bexabar odamlar siyosiy maqsadlari bor siyosiy g'oyalari bor shu g'oyalarni amalga oshirish yo'lida qur'ondan foydalanmoqchi singlisidan foydalandiyu onasidan foydalandiyu onasini olib chiqib olib siyosiy karyerasi uchun ishlatdiyu pol latani ishlatgandek qur'onni ham shunaqa deb o'ylayapti bular sahobalarni e, hayotlariga qarang sahobalarning bu hayotlariga quloq solar ekansiz hammalari sunnatga ergashganligini ko'rasiz yuzlab minglab misol keltirish mumkin hadislarni e, ya'ni iymon masalasi ergashishlik hadislarga iymon masalasi ekanligi to'g'risida minglab misollar keltirish mumkin aql egalari uchun menimcha bugungi darsimizda shu kifoya qiladi degan umiddamiz chunki sunnat kerak emas deyayotgan jamoalar aslida siyosiy harakat mobodo o'zbekistonda o'rta osiyoning markazi bo'lgan strategik ahamiyatga ega bo'lgan o'zbekistonda davlat to'ntarishi bo'lib qolsa biz nomzodmiz deya yevropaga o'zini sotmoqchi bo'lgan odamlar bular o'shaning uchun qur'on doktrinasi deyapti konstitutsiya yozdik deyapti bobmourod abdullaga o'xshagan odamlar bularni xila makr nayranglaridan ogoh bo'lish davr talabi birodarlar farzandlaringiz yaqinlaringiz ziyoli insonlar islomni yangi o'rganayotgan odamlarga bu suhbatlarimizni yetkazsangiz mamnun bo'lamiz alloh taolo suhbatimizni manfaatli qilgan bo'lsin foydamizga hujjat qilsin eshitgan barchalaringlarga tashakkurlar hali suhbatimiz davom etadi hadislarni rivoyatqilish qilishdagi jiddiyat e, ularni shariatdagi o'rni to'g'risida hali kelajak suhbatlarimizda yana davom etamiz alloh taolo barchamizni o'zini hidoyatidan ayirmasin endi telegram kanalimizda do'stlar to'qqiz yuzdan oshiq odam kuzatyapti ekan adminlarimiz ham bor o'zingizni nomingiz o'rniga e, savollaringizni e, yozib olsangiz inshaalloh sizlarga imkoniyat beramiz ho'p savol javoblarga o'tamiz hadis va payg'ambarlar haqida degan profil assalom rahmatulloh ovozigiz juda past ketyapti assalomu alakum ol yaxshimisiz juda yam past nimaga bunaqa bo'lyapti de. to'xtangchi ha manda manda ekan to'xtang gapiring ha endi yaxshi endi yaxshimia domla ilminizga ilm bersin ilohim ziyoda qilsin siz bilan gaplashish nasib qildi ho'p mendi uchta savolim bor edi ko'p vaqtingizni olmayman inshaalloh hop hadislar yoki payg'ambarlarimizni hayotda bo'lgan qissalarni o'rnak olish uchun ahliy chiqargan xulosalarni bo'lishsak suhbatdoshimiz bilan bo'lishsak gaplashsak bo'ladi allohu alam deb turib masalan o'rtada biz unutib qo'lygan jumlalar bo'lishi mumkin lekin o'sha umumiy bo'lgan qissadan ilm olish uchun haigi tarbiyaviy bir nima olish uchun gapirsak bo'ladimi deb so'ramoqchi edim ho'p tarbiya ma'nosida yaxshilikka da'vat ma'nosida o'zingiz tushungan ma'nolarni ulamolardan tasdiqlab olgan usullarni gapirishda muammo yo'q lekin hadis rivoyat qilish masalasida biroz nozikroq ya'ni asoslar bor payg'ambar alayhi salatu vasallam avvalgi mana shu suhbatimizdan oldingi suhbatda aytganman o'sha joyda bir dars ko'rsangiz o'sha joyda ta'kidlangan nabiy sollallohu alayhi vasallam ki, men men kim menga yolg'on to'qisa joyini jahannamdan tayyorlab olsin deganlar ba'zi rivoyatda man kadaba alayya mutaammidan qasddan yolg'on to'qisa deganlar mana shu yolg'onni yolg'onni tarifida siz yolg'on nima desa odatda yolg'on do'stlar oqni qora deb aytish qorani oq deb aytish yolg'on shu mantiqda yolg'onni tarifini keltiradi ulamolar boshqacharoq masalan bir inson o'zi e'tiqod qilmayotgan narsani gapirsa yolg'on bo'ladi munofiqlar shunaqa deydiyu nashhadu annaka e, la rasululloh deydi guvohlik beramiz siz Allohning rasulisiz deydi Alloh taolo nima deydi? Innal munafiqina lakazibun. munofiqlar yolg'onchi deydi ular rasulullohni rasululloh deb guvohlik beryapti nimaga yolg'on deyapti de? ular e'tiqod qilmagan narsasini gapiryapti shuning yapı. uchun ularni yolg'onchi deyapti de. yolg'onni tarifida de ancha gap borda lekin rasulullohning hadislari deb gapirayotgan paytingizda nima yolg'on deyiladi desa jumlalarni o'zgartirib aytgan odamni ham yolg'on deyilgan yani. <laughs> bitta misol keltirdim o'sha yerda abdulloh ibn umar roziyallohu anhuni oldilarida bir kishi hadis rivoyat qildi hadisda nima dedi dedi hazrati abdulloh ibn amr umar aytdilarki ho' dedilar yolg'on gapirma rasulullohga nima nimaga yolg'ona yo'q yolg'on emas dedi yo'q dedi Men quloqlarim bilan eshitganman, munafiqi ar dedi. nima farqi bor baynal g'onamayni baynal robitayni nima farqi bor ikkalasi ham qo'yi surusini bildiradi ma'nosida desa yo'q san xonam deding dedi robit dedi rasululloh robit deganlar dedi san xonam deyapsan dedi qarang jumlada bitta jumlada sahoba yolg'on gapiryapsan deyapti ma'nosi bir xil sinonim lekin rasululloh aytgan rabi, jumla robiyt robiy g'onam deyapti roviyni gapir olmaymiz biz bir sahoba ya rasululloh duo o'rgating manga dedi payg'ambar alayhissalotu vassalom bi nabiyika duoni ichida nabiyika kalimasini aytdilar ya rasululloh mana shu jumlani bi rasulika desak bo'ladimi deganda yo'q bi nabiyika dedilar rasul bilan nabiyni ma'nosi sinonim murodi bir biriga tushaveradi lekin nabiyikani nabiyika deb rivoyat qilinadi nimaga chunki rasulullohning jumlalari vahiy uni o'rniga siz ma'noni rivoyat qilaman mana shu hadis mana shu ma'no desangiz rasulning o'rniga o'zingizni qo'yayotgan bo'lib qolasiz shuning uchun buni yolg'on deyiladi mana shu jihatdan chiqib ulamolar muhaddislar fuqoholar aytishadiki hadisni ma'nosini rivoyat qilish joiz emas deyishadi chunki ma'no rivoyat qilayotganingizda jumla o'zgarib ketadi Robitdan boshqa xulosa chiqishi mumkin g'onamdan boshqa xulosa chiqishi mumkin nabiydan boshqa xulosa chiqishi mumkin keyinchalik borib borib rasuldan boshqa ma'no chiqib ketishi mumkin chunki sinonim bo'lgan taqdirda ham bir joyda ma'nosi bir biriga ulashadi qolgan joyda ma'nosi turli bo'ladi rasul unga risolat berilgan nabiy asosan tush orqali e, vahiy kelgan odamga nabiy deyiladi payg'ambar alayhissalotu vassalomga dastlabki vahiylar tush orqali kelgan shuning uchun qur'onning birinchi oyati iqqro bo'lgan o'qi o'ziga tegishli masalani payg'ambarlik nabiy deb nomlanadi o'ziga tegishli uh, uh, buyruqni uh, amal qilsa nabiy bo'ladi iqqro o'zi o'ziga o'qi o'qing deyapti o'qish fe'li o'zida de qolyapti demak nabiy bu ma'noda keyingi ikkinchi oyat rasulullohning rasul ekanligiga e, dalolat qildi nima dedi ya ayyuhal muzammil ya ayyuhal qum fa muaq ey o'ranib oran, burkanib yotuvchi zot turing ogohlantiring qarang boshqaga risolatni yetkazish ma'nosi keldi endi endi rasul bo'ldi bu joydagi ma'nolar ma'nodosh bo'lgan taqdirda ham inson o'zidan e, to'qib bir narsani gapirib gapiriborishligi hadisga nisbatan yolg'on deb baholandi ko'pchilik aytadi e, Hazrati buxoriy imom buxoriy hadis eshitgani borsa bir odam kulohini e, yimga to'ldirgandik, bir otni chaqirib otni ushlab oldi qarasa kulohda yem yo'q dopsida yem yo'q bu bir otni aldadi hadis ishonib bo'lmaydi degan gapni tarqatishadi bu gap borda lekin bu muslim haqlarida imom muslim hodisasi bu sahihrog'i bu buxoriy haqlarida man bilmadim qayerda borki lekin bu muslim haqlarida bir otni tilsiz hayvonni aldashga jur'at qilgan odamdan hadis olishmagan hadis bilmana rivoyat qilish joizemas deydi ulamolar bitta kriteriyalar bilan joiz deydi ba'zi ulamolar qanaqa kriteriyalar desa hadisni rivoyat qilayotgan odam faqih bo'lsa hadisni rivoyat qilayotgan odam faqih bo'lsa uning ma'no rivoyat qilishligi ijozat beradi nimaga faqih hadisning ma'nosini biladi nimaga dalolat qilishligini tushunadi undan chiqadigan fiqhdan xabari bo'ladi endi faqih kim hozir hamma o'zini faqih deyapti bismillah hozir 2 milliard musulmon bormi 2 milliard musulmonning ichida 100 ta faqih bormi yo'qmi ulamolar so'roq yo bilmaymiz deyshat. Işte. Faqih bu bu payg'ambar alayhi va vassalomdan qilingan rivoyatlarni ham rivoyat tariqasini ham diroyat tariqasini yaxshi bilgan odamga aytiladi hofiz deyiladi ularni Faqih juda katta maqom abu dardo anhu ni majlislarida bir ming odam o'tirardi darslarida bir ming odam shu bir ming odamning 400 tasi faqih edi tasavvur qiling sahobaning oldida bir ming shogird bor 400 ta faqih bo'lardi abu hanifa rohimahullohning majlislarida 40 ta mushtahid o'tirardi faqih abu hanifa faqih imom shofiy faqih imom molik faqih imom Tabari, men sizga faqihning ta'rifini aytyapman <laughs> imom Tabari, imom ahmadni faqih mas degan shuning uchun imom ahmadning maslakdoshlari Tabarini uyini toshbolon qilishgan janozasini o'qibtirishmagan berkitib to'rt kishi alohida ko'mgan imom ahmad 1 million tariqani bilaman degan kishi Musnadni sohibi shuni faqih emas endi Ya'ni bu bu ilmiy gap bu ya'ni falonchi unaqa emas bunaqa emas deb ko'chani og'zi emas bu bozorni gap emas bu ilmiy kategoriyada imom Tabari imom ahmadni faqih emas degan oddiy gap emas demoqchiman shuning uchun hadis rivoyat qilishlikda har sohada do'stlar mutaxassisga murojaat qilyapmizu qayta qayta aytishdan charchamayman man hadis fiq aqida masalalarida islom ta'limoti to'g'risida imomlarga murojaat qilishimiz shart ota onaga yaxshilik qilish rost gapirish e, payg'ambar alayhisalotu vassalomga muhabbat qilish farzand yaxshi tarbiya qilish o'qish kerak degan masalalarni gapiravering lekin hadis deb rivoyat qilarkansiz nima qiling sergak bo'ling ehtiyot bo'ling taqvo qiling Allohning huzurida mana shu jumlalardan men ro'baro' tutilib qolmasam deb xavotir qiling o'zimizni hayotimizda ko'ryapmizmi? masalan men aytmagan gapni aytdi deb montaj qilishyapti umuman man haqimda boshqa tasavvur paydo bo'lyapti odamlarda ko'ryapmizu endi manku oddiy odamman mana haqimda nima desa deyaversin odamlar endi rasululloh sallallohu alayhi va sallamning gaplarini u kishi aytmagan shaklda aytsangiz bu mas'uliyat juda og'ir payg'ambar alayhissalotu vassalom ahadul kadibin ba'zi qiloatda ahadul kadibayni deganlar ikkita de yolg'onchini biri yolg'onchilarni biri man aytmagan gapni aytdi degan odam deganlar demak fiqhiy masalalar e? aqida mavzulari mana Hizb hizbit tahrirga o'xshagan g'alati odamlarning fikrlari bular e, rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytmagan gapni aytib gapirar ekan juda katta juda ham katta jur'at qilayotgan bo'ladi buni javobgarligi bor ularga qo'shilib qolmaslik uchun nima qilish kerak ahli sunna val jamoaning sanad orqali kelayotgan ulamolariga murojaat qilishimiz kerak qisqaroq shu keyingi keyingi uchta uchtacha savol bor dedingiz ketib qoldi bu kishi ho'p tushunarlimi hozir mavzu hadis va payg'ambarlar haqida degan profil bismillah mikrofonni bosib gapirasiz assalomu alaykum uzr uzr tushunarli katta rahmat bu haqda ham chuqurroq bir tushunchaga ega bo'ldim yana ikkinchi savolim shuki turkiyadaman hozir shu yerda asr xufton namozlari oldin ham javob bergan bo'lishingiz <inas> mumkindir balkim boshqa suhbatlaringizni eshitmadim ko'pini eshitdim bu to'g'risida suhbatlaringizda men javob ololmadim o'shaning uchun savol beryapman asr va xufton namozlarida oldin to'griaka suna o'qiladi keyin juma namozlarida juma namozidan keyin to'rt rakat olti rakat shunga o'xshagan bir sunnatlar nima qilib o'qiladi alohida bizniki shuncha vaqtdan beri o'qiganmiz o'zbekistonda unaqangi bas shu haqida sizni fikringizni bilmoqchi edim a ho'p bu haqida aytganmiz avvalam asr va xubton namozidan oldin to'rt rakat namoz bor faqat u ravotib doim farzlar bilan birga o'qilib kelingan sunnat emas balki payg'ambar alayhissalotu vassalom rohimullohu muraan olal q asi arbaan va qobilal shai arbaan degan amaqol ma'noda hadislari bor yuqorida haligi hadis rivoyatida man hozir kamaqol degan gapni gapiryapman Abdullah ibn masud roziyallohu anhudan hadis so'rashgan paytida Abdullah ibn masud hadisni ayta turib aytib bo'lgandan keyin shabihan qabilan, av kama qol av mislazalik degan gaplarni qo'shar kanlar shabihan degani bir hadisni aytdim man lekin shunga o'xshash ya'ni qobilan shuni qabilida mislazalik shunga o'xshagan shu kabi akamaqol yoki rasululloh shunaqa aytgan bo'lsalar kerak deb ta'kidlarkan e, demak hadislardagi e'tiborga buni e, ham qo'shib qo'yasiz endi o'sha asrdan e, oldin to'rt rakat xubtondan oldin to'rt rakat xohlagan odam o'qiydi u ravotibemas har doim farzga qo'shilgan emas vaqt sharoit bo'lganda o'qilaveradi jumadan keyin to'rt rakat olti rakat o'qish jumaning ba'zi shartlari topilmaganligi uchun ehtiyot peshin ma'nosida fuqaholar buni o'rtaga qo'ygan juma shartlari topilmagan masjidlarda juma o'qilsa juma o'rniga bo'lmasa nima qilinadi desa keyin peshin o'qib qo'yiladi deydi bizda de shart emas ulamolar shu jumani o'rniga o'taveradi deydi juda ko'p shartlar topilmaydi haqiqatda jumaniki lekin ehtiyot peshin degan ma'nodagi namoz uni ba'zi fuqaholar aytgan unga amal qiladi ba'zi regionlarda tushunarliga salomat bo'lsinlar tushunarli rahmat oxirgi savolim uzra op im ilm olishda qat'iylik dangasalikdan qutulish holatlarida masalan ziyoda qilish uchun ziyoda qilish uchun xos duolar bo'lsa ayta olasizmi shuni aytmoqchi edim ho'p xos duolar ko'p payg'ambar alayhissalotu vassalomdan ham qur'oni karimda hazrati muso alayhissalotu vassalomning tillaridan ham ilmga nisbatan duolar ko'p robbi zidni ilma ma'nosida olloh taolo buyurgan va qur robbi zidni robbiii ayting ey robbim ilmimni ziyoda qil buham bitta keyin asmoil husnoni takror qilib yurish kerak asmoil husnoda <laughs> alloh subhanahu va taoloning e, go'zal ismlarida insonning hayotiga ilmiga taqvosiga ya'ni tajalli qiladigan ma'nolar bor tahallaqu bi xuluqillah degan asar bor katta katta ulamolar tomonidan aytiladi tahallaqu bi xuluqilla Allohning xulqi bilan xulqlaninglar Allohning xulqi bilan qanday xulqlanadi allohni xulqi bilan qanday xulqlanadi ollohni <coughs> sifatlarida insonga tegishli bo'lgan narsalardan istifoda oladi rahim sifati rahmon sifati e, alim sifati mannon sifati shunga o'xshagan sifatlarni ma'nolarini o'rganib shundan oladi e, mashhur allomalardan o'tgan asrimizda o'tgan katta ustozlardan domla hindistoniy rahimahulloh ilm talab qilarkanman Wahhab ismini doim vazifa qilib olganman derdilar yo vahab yo vahab yo vahab deran Wahhab hiba qiluvchi zot degani ilm hiba qilgin menga, ilm hadya qilgin manga qalbimni ilmga ochgin degan ma'nodan istifoda olar ekanlar mana shunga o'xshagan asmoil husnonlarni aytib yurish kerak va ilm talabidagi odamning kunlik vazifasi bo'lish kerak ko'paytiribyuborsa zerikib qoladi bir kun o'qigisi kelmay qoladi qur'onga qarasa ochgisi kelmay qoladi bunaqa shaklda bo'lmasin kam bo'lib yetarli istefoda ololmaydigan miqdorda kam bo'lmasin o'rtacha bo'lsin zerikib qolmang kunlik bo'lsin bardavom bo'lsin amallarni eng yaxshisi nima oz bo'lsa ham davom etib turganligi oz bo'lsin davom etib tursin o'shaning uchun e, ilm talabidagi odamni kunlik vazifasi davomiy bo'lib turishi kerak payg'ambar alayhissalotu vassalomdan ham hadislar bor ilmga aloqador ularni ham duolarini o'qib o'rganib yurish kerak kabi duolar bor taqvo qilish tavsiya qilinadi kamroq yeyish tavsiya qilinadi ko'p yegan odamda hmm, uyqu bosadi uyqu bosgandan keyin insonga e, zehniga ya'ni ilm o'rnashmaydi och qorinda hikmatli fikrlar e, aql yaxshi ishlashligi kuzatiladi shuning uchun bunga ham e'tibor berish kerak salomat bo'lsinlar ho'p hadismi yoki o'zini gapimi debsiz assalomu al alaykum aalaykum assalom rahmatulloh aytyapti marushuaol tanimadi dadingdan yaxshi telefon ishlasang qiyomatda javob berasan dadangdan yaxshi kiyim kiysang qiyomatda javob berasan deyapti dadangdan yaxshiroq moshinani keygan javobgarlig bo endiu hadismi Hadis yani, Hadis degan bir hop uni bilmadik sizni savolingiz aniq emas hadismi deganda bir jumlani aytiladi ma'noni yuqorida aytdik lekin ba'zi ma'nolar bor hadislar inkor qilmaydi uni imom suyuti imom javziyni mavzuot degan kitoblariga E, mulahhas yozganlar ya'ni o'sha şey kitobdagi narsalarni yig'ib alohida e, kitob qilganlar va kitobni nomini ajoyib nomlaganlar nima deganlar de allaali masnua ah deganlar nima degani de u e, qo'lbola laallar qo'lbola marjonlar ya'ni soxta marjon degani nimaga de bunaqa nom qo'ygan ya'ni e, yolg'on hadislar demagan nima degan soxta marjonlar degan nimaga bunaqa deydi desa chunki biz mavzu degan to'qima degan hadislarni ichida de ham ba'zi san'at orqali rasulullohga borishi mumkin bo'lgan hadislar ham bor yoki ba'zi ulamolarning o'sha e, rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan ta'sirlanib ilhom vahiydan ilhom olib ya'ni vahiyning ma'nosidan ilhom olib gapirgan zotlar bor ularni gaplarini biz uh, tashlabyuborsak yolg'on desak unda beodoblik bo'ladi degan masalan uh, hadrati ali roziyallohu anhuga tegishli bo'lgan deb nomlanadigan kitob bor masalan nahjul balog'a deyiladi shialar juda bunga urg'u beradi o'qisangiz agar arab tilini bilsangiz badiiy adabiyotni tushunsangiz ha hangi mang bo'lib qolasiz shunaqa darajada vahiy emas lekin ya'ni vahiyni hidi ufurib turadigan narsa ya'ni vahiydan iqtibos olgan vahiydan ta'sirlangan qur'onni o'qib qorini qiroatini bismillosidan bilasiz u kitobni o'qisangiz shunaqa o'shani uchun e, otangiz turibdi otangizni rohatini o'ylamay o'zigizni rohatini o'ylasangiz demak otangizga yaxshilik qilmayapsiz bu gaplarni qayerdan olyapsiz desa hadrati abdullah masuddan rivoyat bor <laughs> amallar <laughs> ichida eng yaxshisi qaysi deb so'raganlarida o'z vaqtida o'qilgan namoz dedilar payg'ambar <laughs> alayhissalom summa ayyu dedi keyin qaysi deganda birrul valideyn dedilar ota onaga yaxshilik qilish ota onaga yaxshilik qilishlik inson hayotidagi odamlar bilan muomalalar ichida eng birinchi o'rinda turadi ota onangizga yaxshilik qilsangiz sizni yaxshi odam deyiladi otangiz piyoda yuribdi siz mashinada yuribsiz otangiz qotgan non yeyapti siz maishat qilib yuribsiz yaxshi emasda bu boshqa odamlarga ehson xayriya qilganingizni foydasi yo'q o'sha ma'noda aytilayotgan gaplar ya'ni e, alla al masnua bo'lishi mumkin u ham marjon lekin ayni hadis emas lekin buni tashlabyuboradigan gap emasda ota onaga yaxshilik qilish aynan hozirgi siz to'qiyotgan ya'ni siz siz tuzayotgan jumlalar hadis emasligi aniq lekin e, hadisni ma'nosidan olingan jumlalar bo'lish ehtimoli katta tushunarliraht <laughs> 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 salomat <O> bo'lingsog' <laughs> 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 bo'ling oisha degan profil assau alaykum rahmaulloh va vaalaykum assalom ahmallohi va barakatuh meni savolim ya'ni juda ko'pchilik mavlud oyini torlaslnastalar aytihlik bijan deyiladi shunga siz javob bera olasizmi ho'p mavlud oyini diniy marosim shu qur'onda shunaqa bor yoki islomda shunaqa bor deyishlik bid'at buni hamma bil ittifoq aytadi barcha ulamolar bidat chunki diniy bir ibodatni da'vo qilish yuqorida aytganimizdek u maqtalgan ish emas din deb talqin tal tal qilish to'g'ri emas lekin nimaga mavlud qiladi mavlud qilishlikka ulamolar ruxsat beryapti desa ular ijtimoiy hodisa deb bundan foydalanadi masalan salovat aytishlik bidat emas qur'on qiroat qilish bidat emas siyratdan o'rganish mana hozir o'tirishimiz yo'q sahobalar davrida bunga o'xshagan hodisa yo'q ular buni boshqa shaklda boshqa ko'rinishda qilishgan lekin imkon tug'ildi deguncha siyratni yetkazish islomni ajoyibotlarni odamlarga o'rgatish bilan shug'ullanishga fursatdan foydalanishga şey o'sha fursatdan foydalanish imkoniyati deyishadi anjuman go'yoki hozir masalan humo arenaga odamlarni yig'ib e, bir suhbat uyushtirmoqchiman desangiz bidat o'zi dindan desangiz bidat lekin siz uni dindan emas bu ijtimoiy hodisa bu man odamlarni yig'aman lekin ichkarida suhbatda ota onaga yaxshilik qilishni gapiraman uni gapiraman buni gapiraman desangiz shariat qo'llab quvvatlaydi hatto hazrati umar roziyallohu anhuni bu masalada shariat maqsadlariga uyg'un bo'lgan hodisa ekanligiga dalil keltirishadi qanaqa hodisa <laughs> payg'ambar alayhissalotu vassalom o'zlarini hayotlik davrlarida taroveh namozini jamoat bilan o'qishlikka targ'ib qilmaganlar ikki marta o'qilgan uchinchi martasida chiqmaganlar ramazon oylarida xufton e, namozidan keyin odamlar masjidda o'tirishib qiroat qilishardi kimdir namoz o'qirdi kimdir zikr qilardi kimdir u kimdir bu Hazrat umar keldilarda bir kun hamma tarqoq bo'lib turibdi aytdilarki bunaqa tarqoq bo'lmanglar bu kelinglar dedilar masjidda odamlarni jamoat qildilar ubay ibn kabga aytdilarki "Sen dedilar imomga o't qolganlar iqtido qilsin qur'on xatim qilish boshlandi ertasi kuni keldilar jamoat bo'lib odamlar namoz o'qiyapti al bidatu hadihi hadihi yoki o'qiyaptiabidt bida dedilar bu bidat naqadar go'zal bo'ldi dedilar o'zi bidat edi islomda yo'q edi rasululloh sollallohu alayhi vasallam buni bunday qilinglar demagan edilar o'zlari unday qilmagan edilar lekin hazrati umar buni qildilar va buni bidat dedilar bidat tushunchasini mana shu o'rinda ulamolar demak ma ham bor deyishdi ya'ni bid'atu hasana degan gap ham bor demak deyishdi go'zal bidat bu dindan deb nomlanmasada diniy marosimlarni diniy imkoniyatlarni ya'ni qo'llab e, olish e, amal qilib olish imkoniyati bor mavjud shunga o'xshagan bidatlardan buni imom suyuti ibn hajar asqaloniy bir qancha ulamolar man alohida maqola yozganman facebookda u maqolani qidirsangiz chiqadi balki telegramda <laughs> ham qo'yganmiz uni juda katta ulamolar ha bu bid'at ha bu bidat lekin bunda go'zal e, siyratni yetkazish imkoniyati bor odamlar hozir konsertni e, ko'rib o'tiribdi tiktokni aylantirib o'tiribdi to'g'rimi mavlud bahonasida odamlarni chaqirsangiz yig'ilsa ularga dini diyonatdan itoatdan ayollarga hayodan e, ilmdan bola tarbiyasidan suhbat qilsangiz naqadar go'zal degan ulamolar davlatlar hattoki usmoniy xilofoti usmoniy imperiya mavlut oyi kirishi bilan uch oy bayram munosabati bilan davlat e'lon qilgan ko'chalarda buqalar ho'kizlar qo'ylar so'yilgan oshlar ovqatlar tarqatilgan qorilarga salla kiydirilgan ya'ni yangi qori bo'lgan odamlarga imomlarga ahli ilmlarga atolar berilgan odamlar e, ya'ni taqdirlangan munosabat sifatida qaralgan davlat munosabati mamlukiylar ham bu ishni qilgan ayyubiylar ham bu ishni qilgan saljuqiylar ham usmoniylar ham qilgan demak buni nima deb qarashgan davlat masalan mustaqillik bayrami singari e, nishonlashgan mustaqillik bayramini nishonlasa bo'ladimi a bo'ladi emas u mustaqillik bayramini bizga mustaqillik din emas qandaydir u nima bizni ozod bo'lganligimizni xursandchiligi qilsa bo'ladimi bo'laveradi qachonki diniy bir fon kiydirsangiz bidat bo'ladi ya'ni zalolat bidat bo'ladi diniy fon kiritib ba'zilar aytadi e, mavlud deydi e, payg'ambarimiz buyurgan qaterda buyurganlar yoqasidan ushlashga haqqingiz bor hazrati umar roziyallohu anhu qatdan aytyapsan ey abu muso rasululloh izn so'rashlik haqidagi hadisni qatdan gapirgan deb so'rayaptiyu xuddi shunaqa so'raysiz yo'q hadis yo'q unaqa unda nima bo'ladi ha buni biz rasululloh buyurdi demaymiz qur'onda bu bor demaymiz salah buni qilgan demaymiz nima deymiz bu ijtimoiy imkoniyat majlis odamlarni majlisga chaqirish mumkinmi ha mumkin u qanaqa narsa bidat u yangilik qanaqa bidat majlisni foniga bog'liq agar majlisda ashula aytsa u zalolat bo'ladi masxaravozlik qilsa u ya'ni odamlarni to'g'ri yo'ldan adashtirsa zalolat bo'ladi lekin o'sha majlisda odamlarga qur'on o'qib bersangiz salovat aytsangiz tarixdan siyratdan gapirib bersangiz siyrat musobaqalarini o'tkazib yoshlarni qiziqtirsangiz nima qiziqtirsangiztushunarlimih yana bir savolim bordiagqj <laughs> namozidan keyin salovat aytiladiyu nimada taava odan keyin salovat aytiladi shularni ham juda ko'p insonlar bidyatga chiqarishadi shu ham xuddi shunaqa bidyatga kiradimi yo'q shariatda bor narsami yo'q o'zi u salovat emas u taloveh namozidan keyin ba'zi duolar o'qiladi ko'pchilikka duo qiladi ollohim bizni jannatga yaqinlashtir do'zaxdan uzoqlashtir kabi duolar zikrlar bular aynan shu joyda shu şu o'rinda shunaqa qilinadi degan yo'q sanafda yo'q chunki taroveh namozida o'zi taroveh ma'nosi tarbihadan olingan ya'ni rohatlanib o'qiladigan namoz yigirma rakat o'qiladi imom molik mazhablarida o'ttiz rakat o'qiladi imom shofiy sakkiz rakat deganlar lekin ulamolar bil ittifoq hamma joyga qarasangiz yigirma rakat o'qiydi qatm qur'on qilinadi demak o'sha şey, mashaqqat bilan o'qilmasin to'rt rakatdan keyin o'tirib ba'zilar suhbat qilgan ba'zilar zikr qilgan ba'zilar ko'chaga chiqib suv puv ichib kelgan shunga o'xshagan narsa u subbuqdusun robbin va robbul va ruh bular zikrlar bular anaqalarda bor zikrlarni o'zi bor asarlarda bor lekin aynan shu şu o'rinda shunaqa qilish kerak degan buyruq yo'q nima qilamiz buni umumiy fonga ko'ra umumiy fuqaholarning tavsiyasiga ko'ra qilinaveradi hamma joyda bir xil kıl, qilinmaydi lekin salovat aytadiganlar ham bor siz aytayotgan singari zikr qiladiganlar bor qur'on qiroati yoki siyratdan suhbat qiladiganlar bor bular hammasi biroz yengilroq qaralash kerak bo'lgan hodisalar ma'qulmi e, yani, yana bitta kichkinagina savolim bor edi ayollarga ko'ziga ptichka tizishlik joi taqlid qilmaydi ko'zga птичка deganda u nima u qanaqa qiladi uni paotkа bilan ho'p payg'ambar alayhissalotu vassalom ayollarga ko'zlariga surma qo'yishlikni tavsiya qilganlar eng yaxshi e, ziynat ya'ni surma deganlar ayollarga nisbatan ayollar o'sha surmoni surmani ishlatishi ko'ziga surma siz aytayotgan narsani qidishligi otrmontr degan narsalar bor shunaqa narsalarni qilishi eriga nisbatan mahramiga nisbatan joiz baz balki ba'zan vojib bo'ladi ayol o'ziga qaramasa ayol o'zini go'zal holatda shaklda tutmasa erni ko'ngli buziladi erni ko'nglini xushnud qilish ayolni vazifasi ayol eriga go'zal ko'rinishi kerak ayol turmush o'rtog'iga go'zal ko'rinishi kerak endi ko'cha ko'yga hammaga ziynatlanib chiqib ketishlik ma'nosi yo'q mantig'i yo'q o'shaning uchun hmm. mahramiga nisbatan bo'lishligi afzal tushunarlimi uh -huh. salomat bo'ling hop qancha bo'ldi suhbatimiz bir yarim soat bo'libdi psikologlar hakkında <laughs> savol ko'payib qoldi. Psikologlar hakkında degan profil. Hop. <coughs> Zimmi kalamı nafsi hakkında.

ho'p kalom nafsiy bu bir aqida fanini ichida bahs qilingan voqea imom maturidiy bu haqida dastlabki fikrlarini aytganlar ba'zi ulamolar tanqid qilgan tanqid qilganlarni ham gaplarini o'rinli deydiganlar bor lekin kalomi nafsiy alloh subhanahu va taologa kalom maxluqmas ha allohning kalomi maxluq emas degan mavzu ko'tarilganda de. qaysi kalom emas degan savolda bahs bo'lgan shuning uchun abu hanifa rahimulloh e, kalomullo g'oyri maxluq e, demagan nima e, degan shu yerda bitta jumla qo'shgan ya'ni ollohdan nozil na, bo'lgan allohning kalomi emas. lekin kalomulloh degan paytimizda biz qur'onni ham kalomulloh deymiz bu, mana mana shuni ham kalomulloh deymiz. buni bunimasi kalomulloh deydi lekin bu kitob bu qog'ozdan iborat ichini ochsangiz harflardan iborat talaffuz qilganimizda jumlalarimizda tajvidga aloqador jumlalardan ovozlardan iborat bular nima desa bular maxluq allohni kalomi g'oyri maxluq degan jumlalarni oxiri kelganda shu kalomi nafsiy deyilgan uni endi siz savol beryapsiz insonda kalomi nafsiy o'tsa unga ham savob gunoh bo'ladimi desa buni alloh subhanava taolo farishtalarga bir insonni hali aytmadi qilmadi niyatidan o'tgan amalni yozishlikka buyuradi yaxshilikka niyat qilsangiz bitta ajr yoziladi sizga uni amalga oshirsangiz yana ajr yoziladi yomonlikni niyat qilsangiz yozilmaydi amalga oshirsangiz keyin yoziladi tavba qilmasangiz yoziladi deydi hadis shariflardi ma'noda shunaqa ma'no keladi ho'p mana shu o'rinda demak farishtalar o'zi insonning qalbidan ichidan o'tayotgan kalobi nafsiyni bilmaydi nimaligini uni olloh biladi faqat farishtalarga bildiradi yozdiradi yusuf alayhissalotu vassalom a o'sha şey, misol keltirganimizda bor qur'oni karimda e, sizlar eng yomon maqomdasizlar deydi lekin jumlani tuzmaydi yusuf qur'on qola deb aytgan shuni qur'on yusuf alayhi alayhissalomni nomidan qola deb aytgan aytdi degan lekin jumlani tashqardagi odamga eshitirmagan. o'shani kalom nafsiy deyiladi unga albatta agar <laughs> yaxshilik bo'lsa ajr <laughs> yoziladi <laughs> hadis sharifga ko'ra <laughs> yomonlik bo'lsa amalga oshirmasa yozilmaydi amalga oshirsa tavba kutiladi tavba qilsa o'chiriladi tavba qilmasa keyin yoziladi tushunarlimi ha rahmat xudoga shukur <laughs> tushundim hop ikkinchi savolim kitob o'qiyotdim uthaadegan o'zbekcha tarjimasi ho'p tarjimon muhammad umar ekan unda sahid bo'lish uchun shartlar bo'lar ekan topilishi kerak ekan shartli shartlar uni ichida yozilyaptiki zimmiy odamni o'ldirilsa ham u shahid bo'ladi deb yozilyapti musulmon bo'lmasa ham o'zini diniga amal qilib yashayotgan bo'lsa ham o'ldirilsa shahid hisoblanadi deyilyapti shu joyini tushunmay qoldim umuman bilmadim uni zimmiy musulmon emas u qanaqa shahid bo'ladi u mana yani izohda zimmiy musulmon yurtni islom ahkomlari ahkomlariga rozi bo'lib yashayotgan o'zining dinida yurgan g'ayri din kishi deb yozilib qo'yilgan izohida yani zimmiy ta'rifini bilamiz zimmiy musulmonlarni zimmasida bo'lgan musulmonlar yurtida bo'lgan boshqa din vakiliga aytiladi boshqa din vakili o'lsa u shahid bo'ladi bo'ladieydi shahid musulmon bo'ladi faqat shahidlikni birinchi sharti musulmon bo'lishi kerak ikkinchi sharti ollohning kalimasini oliy qilish yo'lida jangda qatl e, qilinishi kerak davolanmaslik kerak davolanmasa shahid bo'ladi uni ko'rish kerak man uni bilmadim kitobni manbasini anaqasini izlab o'sha anaqadan so'rab ko'rish kerak nimani ishora hmm. qilyapti ular yana shu bob to'g'risida shahid bo'lish topilishi uchun odam janobat bo'lmasligi kerak ekan hopaohop qaybir sahoba janobat paytlarida shu g'azotga chiqib ketganlarida farishta tomonidan 'usul qildirilganlari haqida eshitgan edimda g'asilul malayka hanzala roziyallohu anhu hmm. haqlarida bu bitta sahobaning hodisasi butun boshli fiqhga ya'ni mavzu bo'lmasligi mumkin yuqorida keltirdim bir sabab bo'lishi mumkin uni payg'ambar alayhissalotu vassalom tasdiqlaganlari sababli uni qabul qilingan bo'lishi mumkin bu shahidni yuvilmaydi lekin janobat bo'lsa yuvish kerak degan masaladagi gap bu u shahid bo'lishi mumkin uni maqomini olloh biladi lekin uni g'usul qildirish kerak chunki janobatligini xotini kimdir aytdi deylik bildi kimdir bilgandan keyin nima qilish kerak uni g'usul qildirish kerak hanzala g'usul qildirmaganku uni farishtalar g'usul qildirgan suv tomib turganligini ko'rishgan o'shaning uchun bu e, biroz fiqhiy masala fiqhiy masalani orqasidagi e, asoslarni o'rganib chiqish kerak o'shandan keyin chiqadi masala mavzu tushunarlimi shu o'otgan o'ganiga so'radimda ha bo'ldi tushunarli keyin agar yana mumkin bo'lsa yana bitta savol ho'pi o'sha hayit namozida allohu akbar deb anaqa zikr qilish farz namozlardan keyin hayit paytdi vojib emas degan ekanlar imom azam ha to'g'ri shogirdlari abu yusuf vojib bo'ladi deyishgan ekan shuni qaysi biriga ergashiladi o'shani tushunmay qoldim hop usulda gap bor agar abu hanifa rohimahulloh va bitta qaysidir shogirdlari bu tomonda bo'lsa shu tomon olinadi abu hanifa bor tomon olinadi abu hanifa o'zlari qolib qolgan shogirdlar ikkinchi tarafda bo'lsa ixtiyorli bo'ladi afzal abu hanifa taraf bo'l deyiladi lekin u paytda kuch quvvat teng bo'ladi Shogirdlarning ham fikrlari teng bo'ladi e, musofir odamga takbiri tashriqni aytish vojib emas degan masalada bizni mazhab abu hanifa gaplarini qo'llab quvvatlaydi aytsangiz vojib emas aytsangiz gunohkor bo'lmaysiz sunnatni ado qilgan bo'laverasiz aytmasangiz gunohkor bo'lasiz agar vojib bo'lsa mana shunga ko'ra aytib qo'yaverasiz sunnatni ado qilgan bo'lasiz u fiqhiy masalasi nazariy masala hisoblanadi vojib vojib emas degan masala unga amal qilish masalasi nazariy masala bo'ladi ishtihod bor ixtilof bor bu ixtilof ulamolar o'rtasida ilmiy asosga suyanadi masalan asr namozini yani, vaqti to'g'risida ham xuddi shunaqa ixtilof bor bunda abu hanifa o'zlari bir taraf e, soya ikki barobar bo'lganda o'qiladi deydi bizni de diyorlarda shunaqa o'qiladi musofirlarda ko'rsangiz nima qilishadi ular bir barobarda vaqt kiradi bu abu Hanifa hanifani ikkita shogirdini fikri bu bu ham kuchli quvvatli gap mana shunga o'xshagan hodisalarda vaziyatga qarab ikkalasidan bittasiga amal qilsangiz bo'laveradi ma'qulmi rahmat alloh rozi bo'lsin salomat bo'ling yana bitta qisqa savol agar mumkin bo'lsa Xo'p. o'sha sahobalarning gapi ham hadis deyiladimi shunda sahobalardan o'zini gapini aytgani rivoyat qilgani asar deyiladi agar sahobalarni o'zini qavullari bo'lsa asar bo'ladi u ba'zan asar hadisga ham ishlatiladiyu lekin hadis deyilganda payg'ambar alayhissalotu vassalomdan sodir bo'layotgan hodisalarga gapga so'zga aytiladi endi yani sahobalarni payg'ambar alayhi salatu vasallamdan rivoyat qilayotgan gaplari bo'lsa sanad agar bog'liqlik o'zaro bog'liqlik bo'lsa u hadis deyiladi O'zlarining gapi bo'lsa uni mavquf deyiladi masalan hazrati e, ali radhiyallohu anhu dan qilingan ba'zi rivoyatlarni mavquf deymiz qo'lni e, o'ng qo'lni chap qo'l ustiga qo'yish ikkalasini kindik ostiga qo'yish erkaklar namozda turish mana shuni mavquf hadis deyiladi mavquf degani Hazrat ali o'zlaridan aytganlar buni Men rasulullohdan eshitdim demaganlar o'shanig uchun uni nima deyiladi mavquf deyiladi lekin ulamolar ma'nosi musnad deydi Musnad degani rasulullohga chiqib borgan nimaga desa chunki bunaqa hodisalarni ali o'zidan chiqarib gapirishi mumkin emas degan ma'noda hadis aloqalarga <laughs> so'rayapsiz inshaalloh kelasi darslarda bul bularga ham alohida to'xtalamiz rahmat alloh rozi <laughs> bo'lsin salomat bo'ling ho'p hadis va namoz haqida

hayajonlanyapman to'g'risi hadis <coughs> bilan namoz haqida savolim bor edi hop bir odam aytdi nima deydi hamma narsani so'ravermas <coughs> kerak hadis va sunnat boru dedi menga men aytdim hadisni hammasini so'rash kerak bilish kerak deb aytdim aytdimrasulo aytgan oshqovoqni yaxshi ko'raman deb yaxshi ko'radi deb aytdi bor mana shuni ham so'raysanmi dedi keyin men aytdimki hadisni so'raydigani ham bor so'ramaydigani ham bor bo'lsa kerak deb aytdim shunga men ikkilanib qoldimda ho mavzu mavzu yana hadis kriteriyalariga aloqador hadis juda nozik mavzu kerak misrda hadis rivoyat qilish uchun borganlarida mashhur muhaddis minbarda o'tirib hadis aytyapti imom Nasoiy endi musofir odam misrni kiyim emas boshqa kiyim bilan kirib keldilar masjidga e, muhaddis mehrobda turgan muhaddis misrni valisi bilan o'rtasida muammo bor edi kelgan odamni imom Nasoiyni o'yladiki bu odam dedi josus bo'lsa kerak dedi-da. dedida ey falonchi dedi ha chiqing meni darsimdan dedi imom nasaiy to'xtab qoldilarda orqaga qaytdilar Shunda devorni orqasiga o'tdilar masjidni ichida xonaqodan tashqariga chiqdilar eshikni tagida o'tirdilar va hadis eshitdilar eshitgan hadislarni mana shu hadisni rivoyat qilar ekan nasaiy nima deb yozgan hadisni qola haddasani fulan an fulan fulan kelib oxirida qola fulan va anai degan haddasani af demagan palonchi manga hadis aytib berdi haddasana demagan qola fulan va anadegan palonchi hadisni aytdi va men uni eshitdim degan devorni orqasida turib eshitganligi uchun bizga hadis aytib berdi demagan jumlaga e'tibor qilyapti qarang xiyonat qilmayapti qay shaklda eshitganini nim aytyapti shuning uchun hadis mavzusi do'stlar juda nozik mavzu qur'oni karim islomni muhofaza qilishlikka Allohning gapi bilan qavli bilan sobitmi hadislarni ham muhofazasi mana shu usulda sobit ulamolar hadisga qilgan hadisga bo'lgan ehtimomlari misli ko'rilmagan hodisa bo'lgan alloh taolo bu ummatni mana shu ulamolari orqali dinini himoya qildi qilgan bundan keyin ham qiladi hozir odamlar chiqaveradi o'zicha hadis aytadi o'zicha hizbi tahrirman deb yangi partiya tuzib oladi bular uzoqqa bormaydi yuz yil borib var, bormasdan yana yo'q bo'ladi yana islom e, nurafshon holda islom o'zini e, sog'lom yo'lda davom etaveradi shuning uchun hadislarda tekshirish kerak degan yani gap ilmiy gap bu qur'oni karim ya yai amanu degan mana shu oyat muhaddislarni bayrog'i bo'lgan ey iymon keltirganlar agar sizlarga fosiq xabar keltirsa tekshiringlar degan tekshirish masalasini joyiga qo'yib qo'yishgan muhaddislar muhaddislarni tarixini o'qisangiz muhaddislarni tarixida qancha masofa bosib o'tdi degan alohida bob bor buxoriy qayoqqa bordi makkaga keldi haj qildi onasi bilan akasi qaytib ketdi makkadan madinaga bordi madinadan makkaga keldi makkadan madinaga bordi 450, 475 kilometr gapiryapman man bitta jumla bilan aytyapman makkadan madinaga bordi hadis uchun madinadan makkaga keldi makkadan madinaga bordi madinadan xurosonga bordi xurosondan madinaga qaytdi madinadan shomga qaytdi shomdan yana makkaga qaytdi e makkadan keyin yana e, bu xurosonga keldi undan keyin qayoqga keldi buxoroga keldi o'n ming kilometrlagan manzillarni bosib o'tdi ular bitta hadisni orqasidan hadis ilmiga bo'lgan jiddiyatdan e, shuning uchun tekshirish kerak degan gap to'g'ri endi yuqorida keltirdik biz aytdim bir do'stimiz savol berganda ham hadislarni ma'nosidan kelib chiqqan umumiy hamma amal qilish kerak bo'lgan masalalar bor ularda amal qilaverasiz ota onaga yaxshilik qil deganingizda hadis keltir deb o'tirmaysiz ota onaga yaxshilik qilinadi ayolingga e, yaxshilik qil farzandlaringni yaxshi tarbiya qil oilangga e? e'tiborli bo'l vafodor bo'l eringga itoatli bo'l eringni haqqiga duo qil bular hammasi nima umumiy islomni e, targ'iboti qilaverasiz bularni lekin hadis degan paytda jiddiy tortish kerak odam e, imom molikni oldilariga kelib hadis aytib bering desa yo'l yo'lakay bir kishi hadis aytib bering desa hadis yo'l yo'lakay aytiladigan fan emas derdi imom molik alloh rozi bo'lsin shu zotlardan agar hadis aytilsa aytish kerak bo'lsa to'xta derdilar ichkariga kirardilar tahoratlarini yangilab yoki g'usul qilib tashqariga chiqardilar o'rtaga kursi qo'yilardi kursiga o'tirib qibla tarafga <laughs> qarab sochlarini soqollarini hilol qilib kiyimlarini tekislab deb de boshlardilar hadis shunaqa jiddiyati bor so'z mulkining sultonini hurmati bor kimni gapini ko'tarib yuribsiz degan gap bor yo'l yo'lakay aytib ketiladigan hammani ichida men mananaa ekan bu odam zo'r bilar ekan deish uchun gapirib yuboradigan jumla emas bu hadis Hadisning jiddiyati musulmon ummatini e, ya'ni muvaffaqiyatiga sabab bo'lgan har doim hadisga e'tiborsizlik islomga e'tiborsizlik bo'lgan natijada cho'kkan odamlar davlatlar millatlar inqirozining asosiy sabablaridan biri islom ummati mustamlakada qolgan davrlarda e'tibor bersangiz hamma madrasalardan usul olib tashlangan hadis usuli aqida usuli fiqh usuli olib tashlangan nima bo'ldi johillarni qo'liga hadislar berib qo'yildi xohlagan xohlagan gapni yapı gapirishni boshladi navoiyda e, zonada kirdim e, bir katta jamoat o'tiribdi hizbi tahrir bo'lgan yigirma yigirma ikki yil o'tirgan bir bola manga savol qo'liga shuncha qog'oz yozib olgan savol bor qori aka deyapti bering deyapman boshladi keyin payg'ambar alayhissalotu vassalom shunday deganlar rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday deganlar kelajakda shunday jamoat chiqadi ular g'arib bo'ladi ularning bittasining ajri sahobalarning yigirmatasimikin qirqtasining ajridan ustun bo'ladi deb ularga undoq bo'lsin bundoq bo'lsin degan j va'dalarni o'qid endi hadis deyapti manga keyin oxirida aytyaptiki qori aka deyapti man yigirma ikki yildan beri o'tiribman zonada ia a'zosi bo'lib hop mana shu hadisga suyanib o'tiribman deyapti man o'shalardanman deyapti endi yani, rasululloh maqtagan o'shalardanman deyapti 40 ta sahobadan ham ustun meni amalim deyapti de. Kim aytdi, mayli siz shunaqa niyat qilyapsiz ekanda bu hadis mabodo mavzu mavzub to'qilgan mavzu bo'lsachi sizni qo'lingizga berib işte ketishdi o'zbekchasini mana sen mana shu odamlardan san deb sizni 22 yildan beri loh bo'lsa-chi, mahmud abdulmo'minga o'xshagan atlas ishton sharlatanlar unda nima qilasiz dedim dovdirab qoldi bechara. mavzu bu hadis mavzu hadis qanaqasiga <laughs> qanaqasiga bir sahoba qirqtasiga sizni amalingiz to'g'ri keladi qayerda bor bu qanaqa bunaqa hadis yo'q balki buni aksi bor payg'ambar alayhissalotu vassalom meni sahobalarimni so'kmanglar sahobalarimni bittasini bir hovuch bug'doy sadaqasiga uhud tog'icha tillani sadaqasini qilsanglar ham yetolmaysizlar deganlar sahobaga yetib bo'larkanmi sahobaga ajirdi ularga yetib bo'lmaydi to'qilgan hadisni ushlab olib yigirma ikki yildan beri shu hadisda o'tiribman deyapti sizni yigirma ikki yildan beri lo'h qilyapti bular sizni mayli butun boshli islom ummatini ichida bir guruhni yetmish yildan beri lo'h qilyapti bular nabiy sollallohu alayhi vasallamning siyratlari u kishining e, ya'ni muhabbatlari haqida gap yo'q taqiy usmoniy e, taqiy usmon debman taqiyddin nabahoniy bo'lsa og'zidan bol tomib ertalabdan kechgacha gapirib o'tiraveradi mushtahidi mutlaq sahobalar topolmagan ishtiotni topdi deyishadi hadis jiddiyati bu islom ummatining ichida qayta shakllanmaguncha bu ummat islom ummatini oyoqqa turishligidagi asosiy e, boshlang'ich islomni to'g'ri tushunishlik bilan bo'ladi imom molik aytgan bu ummatning oxiri avvali nima bilan oyoqqa turgan bo'lsa o'sha bilan turadi degan demak islomni to'g'ri tushunish bilan bo'lladi salomat bo'ling olloh ajringizni bersin ahma dombir savol mumkini ho'p namozda o'tirganda bir domladan ibor <laughs> domladan so'ragandim salom berishdan oldin o'qiladigan duo bor <laughs> rabbanatina shui o'riga <laughs> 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 Allah'ım ve ve wal ve mümine ve de eşit duada oku gelin, evzal de ben demek ki Rabb'e dinlen, okumasam okuşa evzal rağ desem, Rabb'e dinlen işte de dünyada sorarsınız, namazda ki işte de. Namazı da dünyada Bu namozda dunyoviy masalani so'ramaslik haqida fiqh bor fiqhda mavzu bor lekin qur'on oyatida kelgan duoni o'qishlik u dunyoni so'rash hisoblanmaydi qur'on oyatidagi duo olloh o'rgatgan duo ikki dunyoni so'rash islomni ta'limotida bor musulmon odam dunyoda xor bo'lib yashashga majbur emas bitta hodisa bor shu hodisa bugungi mavzuyimizga ham aloqador payg'ambar alayhissalotu vassalomga ergashish sunnatni ahamiyati to'g'risidagi hodisa sizni gapingizga ham javob bo'lib qoladi shu ilo masalasi bor allazina yuluna keladi qur'oni karimda e, e, ilo qiladiganlar ilo nima desa bir er o'zini ayoliga san bilan yaqinlik qilmayman deb qasam ichsa mana shu qasamni otini ilo deyiladi mana shu qasamni ichgandan keyin 4 oy ay miqdorida ayoliga yaqinlik qilmasa ayolga taloq tushadi ilo masalasi bu odamlar buni e, bir kishi musofirga ketsa 4 oydan keyin taloq ekan deb e, masalani mohiyatini bilmay bunga burib yuborishgan bu bu masala emas odam erkak agar 1 yil safarda ketib qolsa ham taloq tushmaydi taloq lahz bilan tushadi yoki ilo bilan tushadi ilo bir er xotiniga man sen bilan yotmayman sanga yaqinlik qilmayman dedi qasam ichdi mana shu gapiga to'rt oygacha amal qildi to'rt oydan keyin ayolni ixtiyorida bo'ladi boshqa erga tegib ketishi mumkin iddasini o'tirib deydi ulamolar bu alohida fiiy masala buni qayerda keltirgan e, voqea hodisa e, hadrati umar roziyallohu anhu qo'shnilari bo'lardi aytardilarki man bir zarur ish bilan palon joyga ketyapman san bugun hamma ishingni yig'ishtir masjidga bor rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan nima hodisa joriy bo'lsa yodlaysan kechqurun kelaman aytib berasan derdi hadrati umar keladigan kuni qo'shni boshqa ishga ketsa hadrati umarga ke iltimos qilardi ular rasululloh sollallohu alayhi vasallamni kuzatishardi sunnat yo'q deyotgan odamlar bu hodisalarga qanaqa e, ya'ni ma'no aytadi ular payg'ambar alayhissalotu vassalomni izma iz kuzatishardi o'zlari kela olmay qolsa qo'shnilariga iltimos qilishardi bugun o'tirib tur deb bir kuni hadrati tumar kechki uyga keldilar kelganlarida qo'shni kirib eshikni taqillatdi hayajon bilan vahima bilan taqillatdi Hazrat Umar qo'rqib chiqib keldilar nima bo'ldi katta musibat bo'ldi nima musibat Ghassoniylar hujum qildimi dedilar chunki atrofda madinani atrofida e, bebosh odamlar bor edi g'asson qabilasini quruqchilari bular madinaga ki hujum qilish ehtimoli bor degan gap tarqab turuvdi ular hujum boshladimi dedilar yo'q undan ham katta dedi rim hujum qildimi vizantiya hujum qildimi qarang masalani mohiyatini kattaligini yo'q undan ham katta dedi nima bo'ldi payg'ambar alayhialotu vassalom ayollari bilan ajrashdilar dedi hodisani qarang sahobalarning payg'ambar alayhissalotu vassalomga e'tiborlarini qaray. sunnat yo'q deyayotgan sharafsizlarning hoyilligiga qarang mana bu sharafsizlarni dod dedilar hadrati umarni qizlari hafsa rasulullohni ayoli eh dedilar hadrati umar hafsaga aytgan dima uch kun bo'ldi shu gapni gapirganimga u hafsa o'zingni oyishaga teng qilma oyishaga teng bo'la olmaysan oishani o'zini o'rni bor u kishiga teng qilib rasulullohni ranjitma deb nasihat qilgan nima dedilar kiyimlarini ham chala chulpak kiyib to'g'ri masjidga keldilar payg'ambar alayhissalotu vassalom masjidga kirardilar namoz o'qirdilar bir balkonga o'xshagan joy bor edi balkonga chiqib o'tirardilar ayollarni uyiga kirmayaptilar bittasiga ham ayollarni uyi hammasi masjidni atrofida oysha onamizni masjid uylari e, rasululloh dafn qilingan uy oysha onamizni uylari hafsani uyi zaynabni uyi hammani uyi yonma yon masjidga qaragan eshiklarga qilingan kirmayaptilar ayollarni oldiga payg'ambar alayhissalotu vassalom ilo qilganlar bu hodisa bor o'sha haligi asal hodisasi bor bu alohida voqea ayollari bilan shu hodisa bo'lgan paytida dunyo masalasi o'rtaga kirgandan keyin ularga aytdilarki dunyo kerak bo'lsa sizlarga dunyo man sizlar bilan yashamayman ilo qildilar yaqinlashmayman sizlarga dedilar agar shunaqa bo'ladigan bo'lsa yaqinlashmayman dedilar bu islom ummatini o'sha paytdagi sahobalarni hammasini tashvishga soldi kirsalar masjidda odamlar yig'lab o'tiribdi rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oilalarida bo'lgan tashvish islom ummatining boshiga tushgan tashvish qilib qabul qilingan ha munofiqlar xursand bo'lgan ana endi ajrashib ketarkan ana endi biz gap so'z qilamiz ana endi oyshani gapiramiz ana endi hafsani gapiramiz deb munofiqlar o'tirgan o'sha paytda tezak ibn tezak kabi haromilari o'tirgan rasulullohni oilalarini kalaka qilamiz deb lekin sahobalar dard chekkan rasulullohni boshlariga oilalaridagi tashvishga vizantiyani hujumidan ustun deb qarashgan g'assoniylarni qaroqchilarni madinaga hujumidan ko'ra og'irroq bu musibat deyishgan rasulullohni kuzatishni oqibatida bu sahobalar rasululloh sollallohu alayhi vasallamni sochlarini tolasigacha kuzatib o'tirishgan sochlarida nechta oq borini sanashgan qadri tumar keldim deydilar payg'ambar alayhissalotu vassalom kirib ketgan o'sha şey, g'urfaga taqillatdim izn so'radim izn berilmadi qaytdim deydilar lekin qayoqqa boraman qizim Rasulullohning qo'llarida ajrashib turibdilar o'tirishga o'tira olmayapman, turishga tura olmayapman. yana qaytib keldim yana taqillatdim yana izn berilmadi deydilar yana qaytdim masjidda u yoqqa yuraman bu yoqqa yuraman keyin bir habashiy bola chiqdi chiqib umar dedi qaradim sizni chaqiryapti rasululloh hazrati umar keldim deydilar kirsam payg'ambar alayhissalotu vassalom bo'yrada yotibdilar bo'yda xurmoni shoxidan yasalgan bo'yrada meni ko'rdilar turdilar qaradim deydilar yelkalariga orqa yelkalariga iz tushgan bo'ylani qattiqligidan iz ko'rinib turibdi mundoq xonaga qaradim deydilar payg'ambar alayhissalotu vassalomning uylariga qaradim bitta bo'yra bor bitta visoda bor ya'ni visoda degani xurmoni shoxlarini orasida chiqib turadigan macharkaga o'xshagan narsa bor o'sha macharkaga o'xshagan narsadan qilingan yostiq bor bitta choygum nimadir bor bitta ilingan yana egarga o'xshagan yoki qamchiga o'xshagan narsa bor xonani ahvolini ko'rib xo'rligim keldi deydi umar ya rasululloh hozir shu soatda rim imperiyasida rim imperatori par yostiqlarda yotibdi siz butun olamga rahmat bo'lib kelgan zotsiz butun olamga rahmat bo'lib kelgansiz sizni yotgan to'shagingizni qarang dedim deydilar shunda payg'ambar alayhi salatu vasallam: ya Umar, atarda lahum ad-dunya al-akhirah" dedilar. rozimasmisan ularga dunyo bizga oxirat bo'lishligidan mana shu rivoyatni keltirganda ulamolar aytadi payg'ambar alayhissalotu vassalom bizga oxirat deganlarida de, islom ummati davlat jamiyat o'laroq hammamiz kambag'al bo'lib yashashimiz kerak deganlari emas bu payg'ambar alayhissalotu vassalom o'zlari uchun ixtiyor qilgan taqvo zuhni misolini keltirdilar payg'ambar alayhissalotu vassalom taqvodorlarni ham imomi edilar va dunyoda yaxshi yashagan odamlarni hamma narsani er yo'qot bo'yrida de yot demaganlar demadilar de, o'rni kelgan paytida shunday kiyimda namoz o'qidilarki u kiyimning narxi hozirgi kunda ikki yuz ming dollar turadi taxminiy biz hisobini chiqarganmiz shunaqa chiqqan dunyoni tark qilish yo'q islomda lekin taqvo qilaman desa birovga tavsiya emas u o'zingiz taqvo qilaman desangiz dunyoni orqasidan Al-hakum hatta zurtumul maqabir. Dunyoni ketidan shunday quvdinglarki hatto qabrga borib qoldinglar bilmay qoldinglar dunyoga shu'ng'igan odamning muhim ishlari qolib ketadi dunyoni ichida qolib ketib qoladi payg'ambar alayhissalotu vassalom buerda o'sha siz aytayotgan dunyoni so'rash faqat dunyoni o'zini so'rash bo'lsa joiz emas payg'ambar alayhissalotu vassalom taqvoda imom edilar peshvo edilar odamlarga eng to'g'ri yo'lni eng yaxshi muhim vazifani ko'rsatdilar ibn abbos roziyallohu anhuo hadrati aliyning roziyallohu anhuni tavsiyasi bilan haruriyada havorishlar bilan bahsga borganlar o'shanda juda go'zal chiroyli qimmatbaho kiyim kiyib olgan ekanlar borsalar havorishlarni birinchi savolini qarang san sahoba bo'lsang ey ibn abbos sahoba bo'lib turib dunyoga berilib ketibsanmi deyishgan kiyimni ko'rsatib dunyodan yuz o'girishlikni boshqalarga ya'ni ko'rsatish o'zini taqvodor qilib ko'rsatish xolis qilib ko'rsatish bu g'urur siz taqvodormisiz <laughs> olloh biladi o'zingizni taqvodor demang va o'zinglarni oqlamanglar qalbim pok demanglar alamu bimanittaqo kimni taqvodorligini kimni qalbi pokligini olloh biladi meni qalbim pok deyish bu kir jumla bu havorishlar o'zini pok derdi ibodatga g'urur bilan yaqinlashishardi biz ibodatda zo'rini qilamiz deyishardi kiyimlari o'lda jo'lda edi ibn abbosni ustidan kulishdi dunyoga berilib ketibsizmi deyishdi shunda ibn abbos aytdilarki man rasululloh sollallohu alayhi vasallamni bu kiyimdan ko'ra chandon chandon qimmatroq bo'lgan kiyimda namoz o'qiganlarni hayit namozini o'qiganlarni ko'rganman dedi ergashishlikda de shu rasululloh dunyoni kerak bo'lgan paytida qo'llarida e, kerak bo'lgan paytda oyoqlarini ostilarida kerak bo'lgan paytda uchtaloq qoyoib yashadilar uch kun ketma ket qozon qaynamasdi dedilar oysha onamiz hozir ma'lum bo'lyapti bir kunda to'rt mahal ovqatlanish emasligi bir kun och yurib bir kun to'q yurishlik yaxshi ekan bir kun och yurib bir kun nimadir yeb yurish tibbiy tomondan ham yaxshi ekan agar e'tiqod ma'nosida buni bilsak sunnatga ergashsak saodatga ergashar ekanmiz demak namozlarda robbana atina dunya hasana deb to'xtab qolsangiz bo'lmaydi va fil axiroti hasana desangiz azabannar desangiz bo'ladi chunki mana shu oyatni alladina yaquluna atina dunya va ma lahu fil min degan oyatni boshlog'ida bor shu faqat dunyoni so'raydiganlarga oxiratda hech narsa yo'q lekin dunyoni ham so'rab oxiratni ham so'rab jahannam azobidan qutulishni e, so'rasangiz yaxshi bo'ladi bu ma'qul bo'ladi ilo masalasi keyin qur'onda oyat nozil bo'ldi payg'ambar alayhissalotu vassalom ilodan voz kechdilar e, hafsa onamizga hadrati umar radhiyallohu anhu borib o'sha yerda dakka berganlar Voy men senga nima degan edim payg'ambar alayhi alayhissalotu vassalomni ko'nglini ko'tarish uchun o'zi hozir qaynanalar, qaynatalar qizini tarafini oladi Hazrat umar aytyaptilarki qizimni urishdimki Rasulullohning ko'ngillarini sal yumshatsam urushdilar nima degan edim senga? desam sen rasulullohni azor berasanmi biroz e, turtganlari ham rivoyati bor alloh va taolo barchalarimizni haq yo'lda bardavom qilsin hadislarni ahamiyatiga unga amal qilish ma'nosidagi jiddiyatga islomning muhofazasi uchun e, nomzod bo'lishga bu yo'lda xizmat qilishimizda ta alloh taolo tavfiq berishiga duo qilib so'rab qolamiz barcha savol bergan do'stlar birodarlar bergan savolilarni alloh taolo ilm majlisidagi savollar ajri bilan mukofotlasin javoblarimizdagi to'g'ri gaplar allohni tavfiqi bilan xato nuqsonmi o'zimizdan nafsimizdan alloh taolo xatolarimizni o'zi kechirsin isloh qilsin haq yo'lda qadamlarimizni sobit qilsin savol bera olmagan do'stlar birodarlarni ham ilm majlisida ishtirok etgan farishtalar o'rab olib to arshgacha bo'lgan o'rinda haqqimizga duo qilgan majlislardan bo'lishini bo'lganligini o'zi nasib qilsin do'stlarimizni haq subhanava taolo iymonlilardan qilsin dushmanlarimizni iymonsiz murtad haromilardan qilsin chunki dushmanlarimiz o'shalar bo'lsa haq yo'lda ekanligimizni belgisi bu alloh taolo haqda qadamlarimizni sobit iymonlarimizni salomat تلارمزن حق جاري بولشن نسيب قلسن سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته